Просто uni подставить qilish. Uni strukturasi, qurgan strukturasi ham buni podstavить qildi. Undan boshqa narsa bo'lmaydi. O'zi qurgan strukturasi bor-ku. GKMBni o'zi bratishkalar bilan to'ldirib tashladi. Har kim kelganda o'zini kelishganga o'xshamagani deyotganligim, qamchini haydagan kuni qamchiga aloqador bir chekkadan tepadagilarni birinchi sloyda oldi. Ya'ni ministrlar, GKMBdagi hamma GKMBda masalan o'ng qo'l chap qo'lni har bitta regionda kattalari bor, masalan GKMBdagi Bishkekda, O'shchga, boshqa shularni ham bir chekkadan oldi. Hozir endi hali ikkinchi, uchinchi sloyda olyapti bir chekkadan. Ya'ni qamchiniki bo'lganki narsani yig'ishtirayotganidan aytdim, endi rostdan endi manfaat talash degan narsa bor. Bundan tashqari bu ikkita odam baribir sig'maydi. Kichkinagina Qirg'izistonni boshqaruvga talashib ketadi. Agar buni sekin yo'qotmasa, u ham buni shunaqa qilib yo'qotishlik ehtimoli bor edi. Shuning uchun mayli endi tashqaridan bosimlar bo'lib, bittang qol, ikki kishi bo'lmaydi degan bo'lishim ehtimoli bor. Ko'proq endi bunaqa ishlarda kichkina odamlar emas, kattaroqlarini zakaz qilishi mumkin. Bittang qol deb. Lekin kelishib ikkalasi bir narsa qilganga o'xshamayapti deng. Hech o'xshata olmayapman bu kelishib. Chunki kelishishlikda nimadir ko'zlaydi. Masalan, haligi Putin vaqti kelganda Medved bilan shunday almashib olib, 4 yil u prezident bo'lib, bu premyer bo'lib, bu haligi odamlarni ko'ziga endi rosa zo'r oldaganda, endi rostdan keyingi sroka prezident bo'lmayman degan gapini ustidan chiqdi, keyingi sroka prezident bo'lmadi, lekin boshqardi. Lekin bunaqa kelishuv masda mana ularni kimday qarasangiz, xo'p. Mana Rossiya naqalardikini bittaga o'rtaga solmaydi, nimani qiyos qilmaydi. Haymaydi. Tushmaydi. Bu yerdagi ularning o'rtasidagi bo'lgan muloqotga bunday e'tibor bersangiz, Sadir o'zi aytayapti. Bular deyapti, oqsoqollar deyapti. Medveji usluga qilib qo'ydi deyapti. Ya'ni medveji usluga, ya'ni men sizga yaxshilik qilaman deb yomonlik qilib qo'ydim. Ya'ni qosh qo'yaman deb ko'zingizni o'yib qo'ydim. Tushundingizmi? Mana oqsoqollar. Ularning spiskasi ro'yxatiga qaraydigan bo'lsangiz, hammasi bivshiylarda. Hammasi bivshiylar. Eski, yoshi bo'yicha ham o'sha Jog'orku kengashda o'tirgan ex deputatlar, mashinaga o'xshagan qaysidir boshqa joylarda o'tirgan hammasi ex. Ya'ni qanday ex bo'lib qoldi desam, yangi parlament nima qilishdan oldin Samarozkus bo'ldi, keyin boshqa anaqa bo'yicha saylov qilindi. Ya'ni oldingisi partiyalar bo'yicha edi. Mandat joy olishadi. Ehtiyot bo'lasizmi aytdim deb. Starostepeniyaga qanaqa ekan, o'g'lim sekin haydavur. Keyin bu yoqqa keyin nima bo'ldi desa, yangi sistema bo'yicha местный уровеньda har bitta aholi punktidan bitta odamni nima qilishdi, mana eski elitani shunday chiqarib yuborishdi. Parlamentda shunday yangilashdi. Keyin spikerni ham haydagan. Endi qarang, bu yerdagi bo'layotgan ish qachon bo'lyapti desa, o'zi mana ham GKMBni rahbarligi uni qo'lida, ham pogranichniy naqaniki uni qo'lida, ham nimaniki hukumatniki uni qo'lida. Ya'ni shunday bo'lib qoldiki, o'sha momentda kerak edi. Ya'ni bular ikkalasi taxtga kelgan paytda kerak edi haqiqatdan ham vlast ushlab turish uchun. Shunday ular o'rtasida raspredeniya qilib turib, ishonchli odam nima qilishlik uchun uni qo'lida turgan edi. Jihatidan. Men aytayotganim kechagidagi aylanib bo'lsin. Hormonatdan borki to'g'ri ketasiz menimcha. O'g'lim, sen birinchi aniq-aniqani urib olib turib,
Bo'ldi, bo'ldi. kirmaydigan. Ya, yana Gollandiyaga ketamiz. To'xtang, orqaga maytdan. Maytdan kirasiz, hozir o'tkazib yubor. Keling, men sizni undan ko'ra katta yo'lga chiqarib beray, keyin undan keyin nima qilaverasiz? Mana bu yerdan o'ngga yuring. O'ngga yuring. Yangi sho'pirding. Aylanib yana narigi mahallaga olib kirib ketmasin bizni. Bo'ldi, shirka. Mayka tiking. Ha, baraka topinga. Boshida aytdim, aka. Agar anekdot bor, buni o'zi pravasi ham yo'q deydi. Shunaqa o'zi bu pravasi yo'q odamni o'zi o'tkazmasdan o'zi o'tirganingiz yaxshi. Endi men bu yerda siz bilan suhbatlashib ketganim, mana efirda yoqib qo'ydim. Nasib qilsa bo'lishib qo'ysanglar. Mana akamiz bilan bir siyosiy suhbatni olib ketamiz endi, mana yetkincha sekin. Dizelni yoqtirmayman. Men ham yoqtirmayman dizelni. Mana bu naqalari. Ha? Nimalari? Men oyog'im uzunda. Ha, yaxshi. Anaqani bilasiz-a, u Voltronic deb qo'yadi tepaga pastga. Mana uni. Tepaga qilsangiz orqaga ketadi, pastga qilsangiz oldiga ketadi. Bo'ldi anaqa. Ha, bossangiz parkovga. Endi orqaga rosa qulay, u naryoqqa muammo bo'lmaysiz. Ha, sekin. mashinada ketsak ham bo'lardi ekan. Siz mashinangizga kelsa yaxshi bo'lardi o'zi aslida-yu. Hay, Vaqtimiz ketyapti-da. yetib olamiz, xudo xolasa vaqtimiz bor. Shunaqami? Bo'ldi. Yo'lda nima? O'g'lim, bunday qilasan, mana yo'lni ko'rsatib ket bir. Hozir men katta trassaga chiqib qo'yaman. O'zi avtomatik ketaveradi. Ha, Skorost avtomat o'zi. Menga qiziq bo'lgan joyi kechagunda Yo'q, qarang. Shtammerni chaqirib Germaniyada butun O'rta Osiyoda primerlarini yig'ib ba'zi bir masalalarda Ashi qachon ko'tardi dedingiz. Ya'ni men nash kuni bo'ldi-da, bu O'sh kuni bo'ldi. billa kaka hukumatning naqasi bo'yicha u ketdi-da yoqqa. Shu aniq shunaqa bo'ldi degan xulosa nimadan chiqyapti? Balkim Yo'q. alternativa hukumatdan naqasi ham kelgandir. Bu просто Qani- davolanib kelgandir. Bu endaligi naqami? Davolanishi ham bo'lishi mumkin parallelni naqasi bilan. Fakt, mana shu 5 ta respublika naqasi SP5+1 naqasi bo'yicha yoqqa borishdi-da. Germaniya prezidenti bilan uchrashishyapti Steinmeier bilan. U keyin chiqardiki bu xabarlarda o'sha momentda bo'lganda bu narsa. Endi mana oqsoqollar bor-ku, Aha. Sadir o'zi aytyapti, ular deyapti, Medvedev usluga qildi deyapti. Yaxshilik qilaman deb nima qilib qo'yishdi deyapti. Yomonlik qilib qo'yishdi. Ovoz yaxshiroq eshitiladi. Yaxshilik qilaman deb yomonlik qilib qo'yishdi deyapti. Endi hozir mana ko'rdingizmi, mana shu yerdan chiqib ketadi. Yarim soat 15 minut vaqt yo'qotib qo'ydik-da. Yo'l ekan. Mabodo u kelganda ham uni Endi tashlagandan keyin nelegitimniy odam bo'lib qoladi u yerda qatnashishda Yo'q. boshqada mana shu narsasi e'tiborlida baribir deymanda. Xo'p. Voqealar rivojiga qarang-da. Tashrif yoqda yuribdi, hukumat ishlari bilan yuribdi-da. Licheniyasini ham parallelni ketyapti deyoringda. Bo'ldi ham, bo'lmadimi? Haqiqatdan licheniya bo'ldimi? Lekin hukumat ishlari bilan yurgan payt, ya'ni Toshiyevga
agar haqiqatdan Sadir Japarovni o'sha yerda nima qilib turib hukumatni qo'liga olaman degan narsa bo'ladigan bo'lsa, Ukrainaga ekan. Ana shu yerda o'zi turib upravlat qilmaydimi? Tashqariga chiqib ketib turib, kimlargadir qo'liga topshirib qo'yib turib, nima qilgan puxta ketadimi ish? Tashqarida turib yoki ichkarida turib qilsa, o'sha puxta ketadimi ish? Bo'lib ham mashincha struktura qo'lida tursa. Ha, pogranichniy turibdi, hukumat turibdi, vazirlar hammasi qo'lida turibdi, BKMB qo'lida turibdi. Hammasi turib, tashqariga chiqib ketib turib, o'sha yerdan turib boshqaradi. Mantiqqa to'g'ri kelmaydi bu. Ya'ni haqiqatdan mana bu oqsoqollar bor-ku, yo Rossiyani qo'li bilan bular atay imенно u yoqqa chiqib ketgan paytda uni qora qilish uchun ko'rsatilgan mana shunaqa. Ya'ni atay o'rtada fitna solinyapti. Nimani bahona qilyapsa, oldingi prezidentlarda ham xuddi shunaqa bo'lgan deyapti. Ya'ni nima desa, prezident muddati tugalmasdan turib, yangitdan saylovda qilinadigan bo'lsa, ya'ni taxtga qolish uchun mana shu joydagi haligi siyosiy o'yinlarni qilishlik. Tabiiy bunda nima kelib chiqardi desa, konstitutsiyaga ko'rsatilgan narsa bir tomon ushaydi, bir tomon o'shani o'zgartirishlikka harakat qilgan odamlar boshqacha talqin qilib turib, o'shandan kelib chiqqan oldingilar. Xuddi shunaqa xod bo'lganda o'shunga qo'ymadi Sadir Japarov. Bu yerdagida mana oqsoqollar esa sen kim tomonda bo'lasan, u tomonda bo'lasan, bu tomonda bo'lasan turib, balkim haqiqatdan haligi Qamchibeyni tarafdorlari bo'lgandir, lekin Qamchibeyni o'zini buyrug'i bilan bo'lishlik uchun Qamchibey ashadda turishi kerak edi. Tashqariga chiqib ketib turib boshqaradi. O'zi u oqsoqollar men o'zimga fikr yo Rossiyani qanaqasi bilan yoki o'qib oqsoqollar o'zi nimaga desa, ular o'ta bir jiddiy ish ham qilgan yo'q u yerda. Yo Japarov atay o'shalarni bahona sifatida ele ko'rsatyapti. Unda aytganda deyarli u yerda unaqa katta ta'siri yo'q odamlarda o'zi. Hammasi shu eski haligi obro'si qolmagan elitada baribir. Nimaga desa, ular rostdan ham hozir nimadir qiladigan odamlar emas. O'sha 75 ta deyotgan odami aksari qarib qolgan, avvalda bir hech ish bermagan, bir mamlakatda rostdan o'zini o'rnini topib bir haligi odamlar uni gapini eshitadigan darajadagi jiddiy odamlar emas. Hozir shularni bahona qilib ko'rsatyapti bu. Lekin Japarovning plani o'zi boshqacha bo'lgan deb o'ylayman avvaldan. Endi bu ash tashqariga chiqqanda o'rnida foydalanib qoldi. Ya'ni bu planni eskitdan qilib, eskitdan hamma yo'lda o'sha tayyor turganki, bu chiqishi bilan o'ta tez bo'ldi-da. Ya'ni bu qaytib kelgungacha qaytib o'zini usha olmaydigan darajaga olib kelib qo'ydi. Chunki buni hali richaklarini hammasini sirrazi yo'q qildi-da bu qaytib kelguncha. Xo'p, shunday bo'ladigan bo'lsa, nimaga kelishiga qamamadi? Endi ikkinchi masala bor-da, uni qamash ham oson emas-da. Masalan, xalq degan narsa bor. Hali richaglarni hammasini olib qo'ydi deyapsiz. Qirg'izistonning voqeligida bitta joyi bor-da, masalan, Qirg'izistonda voqeligini ichida ko'rgan odam baribir vaziyatni sal boshqacharoq tarafidan qaraydi. Chunki Qirg'izistonda baribir ham xalqni qanchadir darajada e'tibori bor. Masalan, O'zbekistonda o'ylamayman, misol, o'shanaqa kimnidir almashtirib, kimnidir qo'yish uchun bir xalqdan nimanidir so'rash kerak, yo xalq nimanidir bilish kerak, yo xalq bilsa nima bo'ladi, bilmasa nima bo'ladi. Deyarli bir farqi yo'q-da buni. Hatto xalqqa ham farqi yo'q. Almashibdimi deb qo'ydi bo'ldi. Lekin Qirg'izistonda masalan, nimaga olasan degan xalqning orasida shunaqa narsa paydo bo'ldi-da, lekin narigilar shuni bosib tashlashga hozir ham harakat qilyapti. Ya'ni uni atay, ya'ni neytrallashtirishga. Yo'q, gap unda emas, gap boshqalarda, u bu deb aylantiryapti-yu, hatto prezident ham, prezident atrofidagilar ham. Uni kelsa, shunday aeroportdan qo'lini qayirib olib kirib qamasa, narigilarga ko'tarilishlikka, ya'ni hali veri bor-da, endi uni odami hali veri bor. Masalan, kecha endi ukasida intervyu oldi deputat o'tiribdi, qancha joyda boshqalar o'tiribdi. Ya'ni xaos paydo bo'lishi mumkin. Bo'lib ham hali tundik tushdik degan shimol janub Qirg'izistonda shunaqangi tendensiyasi bor-da, bir tarafda prezident bo'lib yo boshqa bir boshliq bo'lsa, narigi tarafdan ham poddeshkaga o'ziga bitta odamni ushaydi o'zi har doim. Bo'lmasam, narigi tarafdagilar norozi bo'lib, masalan, tushdikdagilar nimaga qamchini qamab qo'yding deb chiqishligi tayinda, endi rostdan yo'l pollari to'sadi, boshqa qiladi, ancha xaos bo'lardi. Shuning uchun qamamadi, olib kelib Sloveniyaga tushuntirib,
esingni borida ketib qolgin. Baribir endi senga non yo'q. Mayli imkoniyat qilib beraman, masalan, tirikchiliging boshqang bosadiganingni bosib olding. Mana kadrlaringni almashtiraman baribir. O'zing tinchgina chiqib ket degan menimcha taklif bilan indamasdan chiqarib yubordi. Uni qo'lini qayirib qamab qo'yishdan ko'ra qulayroqda ham bezopasniyroq. Agar o'shanaqa radikalniy borib u kelishiga uni ham qamab boshqa qilaman desa, unda Qirg'izistonda anchagina to'polon bo'lishlik ehtimoli bor edi. O'shunga u ko'zi yetmadi deyman unga. Lekin manaqangi yo'l bilan bosib qo'yishlikka ko'zi yetdi. Almashtiryapti hozir, smeli almashtiryapti. Yaqin kunda bitta ham qoldirmay tozalab tashlaydi qamchinikilarda. Endi sekin-sekin buni nomini ham qora qilishni boshlaydi, ya'ni o'zi primoy emas, boshqalar chiqib qamchi u qilgandi, qamchi bu qilgandi deb, hatto polni tozalab olgandan keyin ustida ish ham qo'zg'ab qo'yishi mumkin, qaytib kira olmaydigan qilib. Ya'ni odatda Japarov shunaqa qiladi o'zi. Endi maliki ro'parasidan chiqib qilgani rostdan o'zini ham duxi yetmadi. Chunki Qirg'izistondagi voqelik haligi tarafkashlik degan voqelik ham bor-da, masalan. Qavmchilik bor-da. Qavmchilik bor, ayniqsa mana tushlikdan bo'lgan bitta odamni mana qilib sig'dirmadi, o'zi do'st deb mana ishni egallab olgandan keyin yo'qotdi deb turib ko'tarilaveradi-da, misol. Ko'tarilishga povod bor. Ko'taradigan yaxshi odam bo'lsanglar bo'ldi. Qamchi ko'tarish ehtimoli bor edi, ko'tarsa ko'tarilar edi. Lekin qamchini ham menimcha dumini tugib qo'ydi. Buni yaxshigina kompromat yiqqan bu haqida. O'sha narsalarni qo'ydi. Undan tashqari tepadagi kattalarning gapini aytdi. Putin menga xatlab berdi, endi sen bo'ldi, voz kechasan desa, misol kallasi ishlasa indamay ketadi-da u. To'polon chiqarib kimgadir suyanib o'tirish kerak-ku, baribir o'tirsa ham avvalgilar ham borib Putindan dabra olib kelib turib, keyin revolyutsiya qilishardi-da, yoki Amerikadan dabra olib turib, yana revolyutsiya qilardi. Bunga o'shanaqa revolyutsiya qilgani povod yo'q, chunki naryoqda uni davom shuni hisobidan bu Japarovni aytganda hozir ketmoni uchib qoldi buni. Yaramas. Endi tozalaydi hozir bir chekkadan deyman, birinchi qiladigan ishi. Xo'p, tozalashi turgan gap. Ya'ni Toshkentda strukturalarni hammasini nima qilishga harakat qiladi. Turgan gap. Lekin e'tibor berish kerak. Nimaga desa, nima uchun tinchlik yo'li bilan tezda bosib yuborishliklari. Kimga interes? To'polon bo'lmaslikka kimga interes? Mana shunda keladi. Masalan, hozir o'risga ham to'polon bo'lishligiga muhim deb o'ylayman. Nariglarga masalan Xitoyga teng bo'laylik. Xitoy qancha investitsiya kirgizyapti. To'polon degani mana shu narsalar hammasi oyoq osmondan bo'ladi. Menimcha amerikanskiy taraf ham to'polonni demak hozir xohlamayapti. Agar to'polonni xohlasa povotida yaxshigina. Shu yerdan chiqarsa bo'lardi. Demak, hozir Qirg'izistonda to'polon bo'lishi hech kimga keragi yo'q ekan demak. Nafaqat Qirg'izistonda, balkim butun O'rta Osiyoda to'polon bo'lmasligi kerak. Keyin e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha voqealar bo'lgan paytda ham Sadir Mirziyoyevga telefon qilgan holati ham bor-da. Ya'ni nima qilinayotgan bo'lsa ham mana Pokistonga borib kelish bo'ladimi yoki Ozarbayjonga borib kelish bo'ladimi, Eronga borib kelish bo'ladimi, ya'ni boshqa joylarga borish bo'ladimi yoki birgalikda borishyapti yoki birin-ketin borib kelishyapti. Ya'ni bularning har bittasini harakati hamohang bo'lyapti. Bitta maqsad. Ya'ni qaysi maqsad desa, Amerikani ana bolta chopib qo'ydi, Ukraina urushini qo'zg'atib qo'yib turib, logistikani bekitib qo'ydi. Nima qildi desa, 3 ta alternativani ko'rsatyapti. Mana 3 ta yo'ldan senlarni dunyoga olib chiqaman deyapti. Shuning uchun ular mana shunga qiziqqan holatda nima qilishyapti desa, hamma yoqqa tayyorda. Bir-birini
qo'llab-quvvatlayapti. Agarda chunki Amerikani o'zi region sifatida qarayapti. Ya'ni men chiqaman deydigan holat bo'lmayapti-da. Bitta o'zi, masalan, O'zbekiston o'zim chiqaman desa, O'zbekistonni o'zini qabul qilmaydi. Balki hamma 5 o'yin chiqishsa, shunda primat qilaman. O'rus nimaga jim hozir unda bir seryozni bir qarshilik ko'rsatmayapti-da. Quvvati yetmayapti-da. Shu darajada deb o'ylaysan, butunlay hozir paraliz bo'lganmi? Indamay o'likday turibdi-da hozir mana shu ishlarga. Quruq endi bir ikkita propagandistlarning gaplaridan tashqari, bunday aytganda realniy bir qanaqadir qarshiliklar ko'rinmayapti-da. Xuddi shunday. Ano, endi Xitoy nimaga kirishmayapti bu yerda? Xitoyning manfaatlari o'shuncha narsa bor-ku, kiryapti oxirgi mahalda. O'rnashishlik payda. G'arb bu yoqqa kirib kelishligiga baribir rozi bo'lmaydi o'zi. Yo, rozi bo'ladi. O'zi mana shu yerda bitta ixtilof bor. Nimaga desa, hali buni ko'rsatayotgan koridorlari o'zi Xitoyga ham manfaatli koridorlar. Asha ba'zi politologlar bunaqasi bo'yicha ana Rossiya ham, Xitoy ham, ya'ni uchalasi bitta loyihaga fiskatsiya qilishlik degan narsa bor-da. Tushunyapsizmi? Ya'ni mana shunga fiskatsiya qilayotgan paytda, ya'ni birovni loyihasi kirib olishda tiqilib olish. Tushundingizmi? Rossiyani loyihasi bor, sever-yug. Shimol bilan janub degan, ya'ni Kaspiy dengizidan Astraxandan Eronga chiqishlik, Eronda portiga chiqishlik. Eronda territoriyasidan temir yo'l yotqizishlikda kerakda. Mana shu yerda Rossiya o'zini investorlar, ya'ni o'zini sarmoyadorlarini chaqirganda yaxshi lьготныйni qilardi, berganda ham birontasi qo'l urmadi shunga. Rossiya o'zini boylari. Nimaga desa, savol ostidagi holatda, ya'ni Eronni hamma tomondan qisyapti, sanksiyalarni qo'yib, garchi u Amerikani aytganini qilsa-da, musulmonlar ustida, lekin Xitoy bilan ham dogovori bor-da. Xitoy ham o'zini logistikasini qurish orqali, ya'ni 400 milliard shunga chaplagan Xitoy. Mana shu yerda nima bo'lyapti desa, sever-yug degan narsani amalga oshirishlik yoki agar unga yo'l bermaydigan bo'lsa, mana shu o'rta yo'l loyihasiga kirib olishlik yoki mana shu Eron orqali, O'rta Osiyo orqali chiqadigan loyihaga kirib olishlik yoki Afg'oniston, Pokiston orqali chiqadigan yo'lga kirib olishlik. Ularda mana shu logistikalar ustida ketayotgan narsasi bor-da. Hammasining loyihasi bor. Amerika bularning loyihasini bolta uryapti-da. Bolta urayotgan paytda shu loyihalarga tiqilib olib, kirib olishlik maqsadi ham bor. Xitoyning ham, Rossiyaning ham. Mana shunaqa tomonlari bor. Ba'zi politologlar ham gapirgan bu narsani. Keyin shunaqa narsa ham ko'tariladi. Endi qanchalik bu ahamiyatli, qanchalik to'g'ri. Ya'ni Yevropa ittifoqini chekkaga surishgandan keyin bu uchalasi Yevroosiyoni bo'lishishlik shunga kelishilgan degan narsani nima qilyapti. Keyin mana Lavrovga ham oxirgi bergan kommentariyasini qaraydigan bo'lsak, Rossiya tashqi ishlar vaziri. Shuni ko'rdim. O'sha Alaskada bo'lgan o'rtamizdagi bo'lgan dogovorlarda deyapti, Amerika amalga oshira olmayapti. Shuni narsani amalga oshirish kerak deyapti. Keyin boshqa nimalar chiqyapti? 12 trillionlik Rossiya bilan Amerikaning o'rtasida hamkorlik bor. 12 trillion dollarlik hamkorlik borligi. Ya'ni ana shu yer osti boyliklari, logistika,
ishlab chiqarish mana shu masala bo'yicha nimasi bor va Rossiyani Swift bunaqasiga sistemasiga qaytarishlik ustida mana shu narsalarga rozi bo'lib qo'l qo'yishlik, ya'ni dollaroviy sistemaga qarshi chiqayotganku, o'sha dollaroviy sistemaga qaytib Amerika uni olishligi sistemasida. Uning uchun 12 trillionlik anaqasiga hamkorlik bo'lishlik, ya'ni nonini Amerika bilan bo'lishishlyapti. Aytaylik, 12 trillionlik dollarlik qandaydir manfaatlari bor joylari bo'lsa, boylik oladigan bo'lsa, yer osti boyliklarini qazib olishlikda qo'yda 12 trillionlik, ya'ni 20 yil ichida. Ha, yashang. Ana shu nima bo'lyapti desa, de qarasak bir tomondan Rossiya jinda gapirib turibdi, lekin astoydil qarshi chiqmayapti O'rta Osiyoga. Demak, O'rta Osiyoga kirib kelishligiga, Amerikani kirib kelishligiga va mana yerdagi boyliklarni olib chiqishligiga hamtovoq bo'lishlik degan narsa bo'lyapti-da. Ana shu sen hamtovoq bo'lsang, deyapti. Ya'ni meni shunga kiritadigan bo'lsa, men u logistikaga qo'shaman degan narsa ham bo'lishi mumkin-da bularning o'rtasida. Dogovor. Shuning uchun ham Ukraina naqasi bo'yicha Rossiya tomonidan olayotgan holati bo'lishi mumkin. Endi qiziq yeri o'ris rostdan agar shu narsaga ishonsa, aniq kiddat qilishi Amerika aytganda 100 ga 100 aniq narsada Amerika doim kiddat qiladi. Mana shunaqa narsalarda nahot ash tarafini hisobga olmayapti. Yoki boshqa varianti yo'q deysizmi? Olsang olmasang shu endi baribir olib qo'yadi, undan ko'ra sherik bo'laman deb ko'ray degan narsa. Masalan, O'rta Osiyoda endi necha yillardan beri tomir otgan u, misol chiranib, yana ozgina tursa bo'lardi misol. Hozir olib qo'ysa masalan, umuman yaqinlatmaydiki, tumshug'igacha olib borib qo'yib, o'sha yerda ham fitnalar qo'zib, buni o'risda umuman severdan keldirmaydigan qilib qo'yadi. Agar hozir O'rta Osiyoda polni qayirib olsa, nari Kavkazda shunaqa qildi hozir, Kavkazga rosa bosyapti-yu. Dajali atomli energiya bo'yicha, boshqa narsalar bo'yicha ham dogovorlar tuzib ketdi kechagina. Bunday degani, umuman Kavkazdan qaytib o'ris Kavkazga bundan intiqolmaydigan ahvolga olib keldi o'sha hozirda. Agar O'rta Osiyoda ham qilib olsam desa, qamalgan bo'lib qoladi-da, severga qamalib qoladi. Nariyada Ukraina ham qisib qo'ydi. O'zi bitta shu hozir Qora dengizda bitta port ishlab turibdi-da, endi qolgani muzlaydigan portlar hammasi. Agar ashitdan ham ozgina bo'g'ib qo'ysa, o'ris juda qiyin ahvolda qoladi-da. Shunga deb Amerikani mana shu bo'pti kelishgan bo'lsa, hozirdan aytyapti, kelishuvga rioya qilmayapti. Endi hozirdan qilmagan keyin aniq qilmaydi-da uni. Ya'ni o'shanaqa joygacha kirib qoldimi? Agar kirib qolsa, bu yerda Xitoy tek o'shanaqa ahvolga tashlab qo'yishga zainteresovmi? Masalan, Xitoyga ham Amerika kuchayib ketgani yomon-da o'zi aslida. Hech bo'lmasa sal bir neytrallashib tursa, o'shanaqa mavzularda. Endi Xitoyning pavideniyasiga qaraydigan bo'lsak, baribir ko'rinib turibdiki, menimcha bularning o'rtasida jiddiy to'qnashuv bo'lishlik oxir-oqibat. Ya'ni bulardan murod Amerika bilan Xitoy o'rtasida. Ha. Endi lokalniy darajada bo'ladimi yoki ya'ni mahalliy, mintaqaviy darajada bo'ladimi yoki olamiy, menimcha jahon darajasiga chiqmaydi, lekin mintaqaviy darajada bo'lishi mumkin. Ya'ni Xitoy vaqt cho'zyapti. Ya'ni u tayyorgarlik ko'ryapti. Endi ko'rsak, qurollanish naqasini kuchaytiryapti, sohalardagi rivojlantiryapti, hamma sohalarni. Bo'lib ham yaxshi bitta instrument qo'lida turibdi-da uni. Nodir metallarni hammasini deyarli 90% oson qo'liga kiritib olgan. Instrument turibdi-da uni. Shunday olib qo'ysa, bu texnologiyalar hammasi bu ishlamay qoldi deganida. Shuning uchun bu vaqt cho'zyapti. Nimaga vaqt cho'zyapti? Ya'ni politika ожидания yoki politika изматывания deydi. Ya'ni
dushmanni charchatish taktikasida bu. Qanaqa desa, asta sekinlik bilan Xitoyda o'rashlik bo'lyapti-yu, lekin uning uchun vaqt va mablag' sarf qilyapti-da Amerika. Lekin Amerikani ham bu yerdagi holatini bilib turibdi-da. Haqiqatan uni juda ham katta qudrati bo'lgani uchun uni toliqtirish kerak. Toki o'zini quvvatini oshirib olib Xitoy Amerikani toliqtirib, ana undan keyin ro'para bo'lgan paytda yo kuchlar ravni bo'lgan paytda urushishlik uni bilan yoki o'sha holdan toyilgan paytda bitta chertib turib yiqitib yuborishlik. Ko'proq men shu Xitoyning naqasida mana shu nimalarni ko'ryapman. Ya'ni ko'pchilik aytadi, Labovoyga mana solishmadi, u qilmadi, bunaqa yon berdi, u qildi, bu qildi deydi. Ya'ni Amerika uni tortayotgan paytda, jangga tortayotgan paytda u hali maydonda ham hali dakan xo'roz urishtiradiganlar bo'ladi-yu, qochib urishadigan xo'rozlar ham bo'ladi-yu. Xuddi shunga o'xshab o'zini olib yuribdi-da. Masalan, Amerikani holdan toytirish uchun bugun boshqa bir hali holdan ko'proq toydiradigan narsa bir kattaroq urushga kirsa yo boshqa qilsa tezroq toyadi. Masalan, mana bu Venezuelada bo'lgan ishlarga zimdan narigilarga yordam berib yoki bularga qarshi yana ham qattiqroq ishni qilganni foyda emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Uzoq joyga qanday yetkazib berardi? Endi necha yillardan beri Xitoy o'sha Janubiy Amerikaga deyarli ancha o'rnashgan, ya'ni hali juda begona emasda, misol. Hech bo'lmasa qarzga bo'lsa ham kerak narsalarni berib, misol endi Pokiston bilan qiyoslab bo'lmaydi. Pokistonga o'shani qildi-da, misol Hindistonda o'tganda shu Xitoyda samolyotlarni urib tashlab, sraziylar konflikt oyog'iga yetib qoldi, ya'ni ko'zi yetmay qoldi. Ya'ni o'shunga o'xshagan misol tariqasida olyapman endi. Endi Xitoyga misol Pokiston endi rostmanali strategik hamkor. Narigini ham misol Amerikani holdan toydirish uchun bir texnikni bo'lsa ham yordam berib tursa, qurollar bilan, boshqa bilan yaxshi emasmidi? Venezuelaga yetkazib berishlik muammoda. Nimaga deydigan bo'lsangiz, ya'ni ana yerda bitta urush ochib qo'yadigan bo'lsa, xuddi Rossiyani SSR toyib qoluvdi-ku, Kubani podдержка qilaman. Mana shunaqa holatga tushib qolish ehtimoli katta edi. Bo'lib ham shunaqa katta Rossiyanida shunchalik darajada unga olib borishlik o'shunchalik Venezuela boyliklarga egami? Yo'q-da. Ana neftini ko'pligi ko'p, lekin sifati unaqa emas-da. Sifati juda ham past uniki. O'sha neftni rosa gapirgan. Mana hozir nima qildi desa, Hindistonga bosim qilib turib, Rossiyani neftini olishni qisqartirasan, menikini olasan dedi, Slantsevay neftni. Va dedi, Venezuelaning neftini olasan deyapti. Agar shuni olmasang deyapti, senga mana tamojniy naqalarni kuchaytiramiz deb gapirgan edi. Hindiston qisman rozi bo'ldi. Olishga majbur. Buni naqalari ham chiqib turib, rasmiylari ham gapirdi. Birinchi boshda biz o'zimiz xohlagan narsamizni olamiz, u edi bu degan, kimlar hamkorlik qilsa qilamiz degan narsani gapirdi. Lekin amalga kelgan paytda nima bo'ldi desa, bor dogovorlarni tuzib turib, bir oydamikin 1,5 trillion barrel olar ekan Rossiyadan. Hozir shuni pasaytirgan, Amerikadan bor yo'g'i 200 ming barrel orar ekan. Slantsevay. Shu narsani 500 ga chiqargan. 550 ga. Endi Venezuelanikini ham olasan deyapti, o'shunga ham rozi bo'lgan. Ya'ni og'ir neftlarda Rossiyaniki undan sifatliroq bo'lib ham Rossiyaniki yaqin manetda. Buni taydi, uje logistikasi turibdi ham bunga.
Endi o Venesueladan olib kelish kerak. Bundan taydomizga kelib, u ham narxam aylanib kelyapti hozir. Yo'q. Akam bilan. Akam bilan Rossiyaniki Hindiston Qur olish bilan ketyapti deysiz. через Eron oladi, через Pokiston naqa oladi. Pokiston emas, через Eron oladi. Ana shu yerdan oladi. Eron olish uchun ham baribir через akam ketibdi hozir. Yo'q, Kaspiydan oladi. через Kaspiy. Qarang, Kaspiydan mayli, Eronga o'tdi. O'sha Eronni neft bilan aralashtiradi. Erondan nariyoqqa o'tish uchun baribir через suv o'tadi u. Chunki o'rtada Pokiston bor. Yo'q. O'sha suv orqali o'tadi, lekin Eronda porti bor-ku. O'shanda o'sha yerda o'rashlikdan maqsadan nima bo'ldi desa, o'sha yerda o'ragandan keyin esminuslarni olib kelib qo'ygandan keyin Hindiston keyin podpisatsiya qildida bu narsaga. Tushundingizmi? Ya'ni Venesuela neftini biz dunyoga sotamiz yo'q, hech kim olmadi-da. Chunki biladi, suv tekinga sotilayotgan narsani nima qilyapti desa, Xitoy olib chiqib ketyapti shu narsaga. Nima uchun bu qarzdor bo'lib qoldi desa, Venesuela boshdan birinchi, ikkinchi jahon urushlari davrida Venesuela juda ko'p miqdorda chiqqanligini nima qilishgan, lekin Manyadagi arabskiy neftlar chiqqandan keyin bu sorti pastda pul sarf qilishlik bor-ku, neftdan benzin olishlik, dizel olishlik. Venesuelanikini qarasak-ku, 3-4 barobar, 5 barobar ko'p sarf qilish kerak. Bunikini oddiy benzinda olish uchun 70 gradusga bunday isitadigan bo'lsangiz, neftda benzin chiqaveradi. Keyin 120 gradusga ko'taradigan bo'lsangiz, dizel chiqadi. Dashi boshqa narsalar ham endi chiqib kelaveradi. Endi Venesuelani neftidan haligi benzinni chiqarish, necha gradusga nima qilish kerak? O'shunda ham qancha benzin chiqadi? Arabskiy, Kuveytskiy, Irakskiy, Eronskiy neftlarda oladigan bo'lsa, foiz benzin ko'p. Hech kim olmay qo'ydi-da. Bu yoqdagi naqalar ochilib, masshtablari ko'ringandan keyin. Boshda ularda chiqqan paytda neft chiqdi deb turib, rosa endi mana zo'r yashaymiz deb turib, kreditlarni olib hamma yo'lda haligi xuddi Amerikadan zo'r hayot kechirishyapti AQSh davlatidan ko'ra. Dunyoda naqa o'sha davrdagi naqasida 4-o'rinda turgan edi. Iqtisod nimalari bo'yicha 4-o'rinda turgan edi. Nima bo'lsa hozirgi darajada? Bu siyosiy emasmi buni sabablari? Masalan, faqat neft sifatsizligi uchun kambag'al bo'lib ketmagan u. Misol uni kapitalizm rosmani qisib olib borib, ularni o'zini shartlariga majburladi. Siyosiy tarafdan embargolar qildi. Yo'q, to'g'ri, lekin hozirgi gap nima ketyapti desa, Xitoy ana shu yerga borib turib, mablag' tashlab turib, uni podдержка qiladigan bo'lsa desa, o'shinga yarasha boylik bormi degan narsa turibdi-da. Xitoy uni uzoqdan turib, shuncha sarf qilib turib, nima qilishligi uchun. Chunki u yerda bitta Venesuela uchunda bormaydi deb aytmoqchi bo'lganim, hozir o'zi Janubiy Amerikada juda ham ko'p o'zini sarmoyasini yo'tkazgan Xitoy. Naryoqda Kolumbiya bor, u orqa tarafdan ham, oldi tarafdan ham kelyapti-da, ya'ni Atlantika tarafdan ham, Tinch okean tarafdan ham kelyapti. Ikkala tarafda ham aylantirib, o'zini sekin manfaatlariga moslab qancha endi pulni yotqizib qo'ydi. Agar hozir hammasi butunlay Amerikaning qo'liga 100% kontrol o'tib qolsa, umuman u yerda kun bermaydi bunga. Keyin ham darshi ham. Mana shu narsalarda aytyapman, u yerda endi katta narsa bor-da. Baribir bilinmagan bilan Janubiy Amerikada yaxshigina daromad bor. Ozgina qayrasa foyda beradigan rejimlar bor, masalan, shu Kolumbiya, Venesuela, u yerda Nikaragua bor. Ya'ni shunga o'xshagan Amerika bilan unchalik ham yaqin bo'lib ketmagan rejimlarda sekin qo'llab-quvvatlab o'sha yerda foydagor qilsa bo'lardi deyman-da, misol. Dalneshiga. Asha
SSR qudratli bo'lgan paytda, Amerika bilan dunyoni bo'lishayotgan paytda o'sha yerda qator sotsialistik revolyutsiyalarni qilishlikka uringan. Ushlab qolgani Kuba bo'ldi. Nikaraguada qildi, Chilida qildi. Chilida ham 70 necha kun turdi. U qirib tashladi keyin ashika olib kelib turib Amerika nuqalarini, askarlarni. Keyin Pinochetni qo'ydi. To'g'rimi? O'sha yerda sotsialistik tuzum 72 kunmikin turdi. Salvador. Hali kinosi ham ishlab chiqqan, Santiago idет дождь degan kinosi ham bor. Ya'ni Lotin Amerikani xalqlari mana haqiqatdan AQSh davlatining bunaqasidan juda ham bezor. Doim ularda bunaqa qarshilik harakati bo'lib kelgan. O'shundan foydalanib SSR sobiq ittifoqi o'sha qudratli davlat bo'lgan paytda shunday harakat qilgan, bitta ushlab qolgan joyi nima bo'ldi xolos. Kuba, Gondurasda bo'ldi, Kosta-Rikada bo'ldi, Nikaraguada bo'ldi, Panamada biroz harakatlar qilib ko'rishdi, Kolumbiyada nima qilindi, ana shu Venesuela nimalarda o'sha nimani ham Venesuelani ham davlat raisi ham kim edi desa aynan nimani tarbiyasini topgan, Kubada tarbiya topgan nima edi? Hugo Chavez. O'sha yerdan kelgan. Necha yil o'shini qo'l ostida yurgan. Chista sotsialistik qarashlarga ega bo'lganda, endi shu SSR qudratli bo'lgan paytda shunday nima qila olmaganda hozir SSR shu Rossiya shu narsani qila oladi. SSR quvvatli bo'lgan paytida ham emas deb o'ylaysiz? Ha. Bu yerda faqatgina texnologik quvvatdan tashqari ideologiya degan narsa ham turibdi-da. Yo'q, ideologik tarafdan SSRdagi quvvat yo'q. Biz men ham o'ylagan joyim o'sha eng zaif taraf ideologik tarafdan. Bo'lmasam hozir puli bor. Ancha bozorlarni egalladi. Shu o'zini quvvatini yetmasligini o'zi kezdi yetib turgani uchun u aytyapman, urushda chekkaga suryapti. Sal orqaga suryapti. U o'zini Tayvanini olmayotganligi ham damlab ko'rinib turibdi. O naryadagi yo'lda tursa, uni hali bo'lmasam ovoza quvvat yetadi, katta bateriya ham borda. Amerika ham tushunib turibdi-da, agarda tortishga harakat qilyapti-yu, Tayvanni xuddi Rossiyani oyoqqa turib, Rossiyani oyoqqa turib quvvatli bo'lib keyin solishga kiraman degan paytda oldi olib kirib qo'ydi-da bitta Ukrainaning naqasiga. Xod bo'ldi, u o'xshab ketdi. Lekin Tayvan masalasiga kelganda o'xshamayapti-da, Xitoy kirmayapti-da. Yaramas. Xitoy ammo asha juda og'ir bosilib qilyapti. O'tganda hali kampir borgan mahalda kesa uraman samolyotini deyatdi-yu. Atay bordi-da, bitta kampirdan qasam voz kechib deyman. Shu bilan bir epla kirib ketadi, urmadi-da. Shunda aytganman, hali vera naqmaydi ekan. Chunki asha o'zini quvvatiga o'zi neuverin bo'lib turgan paytda nima qilib turaverish kerak-da. Amerika o'zi quvvatiga to'lmasdan turib urushaman deyapti-da, urushga tortyapti. O'sha xohlamayapti. Shuning uchun Xitoy Amerikani quvvatidan tushib turib, o'zini quvvatga to'lgandan keyin solishaman deyapti-da. Shuning uchun Xitoy imkon qadar vaqt cho'zyapti. Badbaxtlar Usmoniylikda ham xalifalikda birinchi jahon urushiga aynan shunaqa kirib olgandan. Shunday. Shunaqa taktikalarni, strategiyalarni ham tushunib yetish kerak-da. Xitoy chekkadan turib Rossiyani tashlagan qadamlardan nimalar kelib chiqayotganini ko'ryapti-da. O'sha ularni qilayotgan xatosini qilmaslikka harakat qilyapti. Menga ushatib qo'ydinglar. Yomon siyosat qildinglar-da, xato bo'ldi.
shunaqa bo'ladi. Bilmas mayli. Siyosat bunaqa bo'ladi. Lekin bunaqa qilib mana rolni ushatib qo'yib, bu yoqda bunaqa qilib. O'zinglar noalaringni choldirib, yana keyin efirga ham chiqarib qo'ydilar. Mana. Taka bo'lsin, sut bersin dedik. Lekin Amerika o'zi ham hali Vyetnamdan shunaqa bo'lib tushganda baribir u ham bir va Afg'onda ham tushdi baribir. Endi seryozni uni anaqa qiladigan bo'lmadi-yu, bo'lsa buni bir yo'li Afg'ondalik ko'mib chiqardi uni. O'ziga o'xshab. Lekin o'zini o'zi bilib chiqib ketdi-da. Bo'lmasam yana ozgina efirda tursa ancha lekin nimaga Amerika Afg'onda nima qildi desa, o'zi Afg'onda xalqini tabiati shu ekanda, va bittasidan intervyu berganini nima qilyapti-da, tojik, Afg'onistondagi tojikdan intervyu olyapti ekanda, shu Tolibonlar kelsa, Tolibonlarni ham zo'r deya olmayman deb. Bunaqa edi deb gapiryapti, endi o'zini fikrini bildiryapti-da. Amerikachi desa, u demokratik nima qilyapti, u edi, bu edi, nima qilyapti-da, keyin ashlar bo'lgani yaxshi emasmidi Tolibondan kelsa? Yo'q, ular baribir chujoy deyapti. Tushunyapsizmi ma'noni? Ya'ni nima bo'lgan taqdirda yomon bo'lsa ham o'zimniki bo'lsin deyapti-da. Tushundingizmi? Shuning uchun Afg'onistonlarda Afg'ondagini tabiati qanaqa ekanini o'zi bilan o'zi bir-biri bilan qolganda hali go'shtni yeyilib, haligi nima qilishi mumkin. Lekin tashqaridagi begona deb qarar ekanda baribir. Tashqaridan kelsa birlashadi-deng unga qarshi. Ha, tashqaridagi bar begona. Shu mentalitetida turibdi-da, begona deyapti-da. Nima olib kelishdan qat'iy nazar begona deyapti-da. Tushundingizmi? Ya'ni bu o'zini mayli o'sha urinda bo'lsin, tuprog'iga, yurtiga, nimasiga sadoqati bor-da, haligi joyida. Xalqiga sadoqati bor-da. Tushunyapsizmi? Aşı bu narsa kelayotgan dushmanni o'sha joylarda o'zini ichidan sop chiqarib turib, bir eplab bo'lsa ham qo'lga kiritib olishlikka yo'l bermayapti-da. Shuning uchun kimi kirib kelishdan qat'iy nazar o'sha yerdagi xalq nimani olib kelsin, kim kirib kelsin begona deb qarar ekanda. Mana shunisi qoyil qoladigan joyda. Nimaga bizda shunaqa qaramaydi? Siz fikringiz? Singib ketaveryapti, kim kirsa ham. Ana shu yo'qda bizda. Ana shu yo'qda. Sababi nima deysiz? Shu yo'liga nimadan shunaqa bo'lib qoldi? Bir-biriga yaqin xalq. O'sha asoslar bir xil bo'lgan avval. Chiylar bular ham urushga ko'ngan avvallari. Keyin mana u eshigini ochib berib, singdirib, kommunist singdirib yubordi. Undan keyin mana hozir demokrati borib, ular ham o'zinikini singdirib, sekin xalqni o'sha tarafga tortib, yani o'zinikini olib kira olyapti-da. Nimasi bo'lsa ham, qanaqa rasvoligi bo'lsa ham olib kiryapti, singib ketyapti shu narsa, hazm bo'lib ketyapti. Nimaga Afg'onga kirgizish qiyin bo'lyapti, O'rta Osiyoga kirgizish oson bo'lyapti? Endi shu xalifalik qulatilindi, Usmoniy xilofatning yerlari bu ingliz, fransuz, o'rus o'rtasida taqsimot qilindi-da. Ya'ni Rus imperiyasi yiqitilgandan keyin, o'rniga kommunistlar kelgandan keyin kommunistlarga meros bo'lib qoldi-da mana bir qism. İngilizlar bilan Rus imperiyasining o'rtasidagi dogovorlarga binoan baribir bolsheviklarning qo'liga, kommunistlarning qo'liga qoldi. Nima ish qildi desa, tay tomir bilan qirib tashladi-da. Bu yerdagi holatlarni qaraydigan bo'lsak. Ya'ni sobiq ittifoq olib borgan siyosatida juda ham qaqshatkich zarbalarni berdi-da. Haligi o'zini dinini tanimaydigan mana shunaqa holatlarga olib kelib qo'ydi-da. O'shuning uchun Afg'oniston yoki Pokistonlarni qaraydigan bo'lsak, ingliz qancha ish buzg'unchilik qilgan taqdirda ham mana kommunistlarga darajada qila olmadi shekilli.
kommunistlar polniy qirg'in qilib tashladi-da. Shuning uchun u ota bobolariga ulanmagan, ulardan biron bir na ilm, na anaqa qolmadi. Ya'ni to'g'ri yo'lga solib qo'yadigan nimalar qolmadi. Kimlarga qolib ketdi desa, o'sha yetim qolgan, dinidan, ilmdan, ma'lumotdan uzilib qolgan nimalarga qoldi. O'shalarni keyin chista o'sha moddaparast ruhida tarbiya qildi-da. Ana shuning uchun deyman, xalqning naqasida, zehnida qanchadir dinga bo'lgan muhabbat qolsa ham, lekin uni yani uyushlik degan narsalar, o'shani olib chiqishlik degan narsa hayot maydoniga, dinni to'g'ri tushunishlik degan narsalar nima bo'ldi desa, ancha narsasi ko'tarilib ketdi-da. Shuning uchun Afg'oniston, Pokiston, o'sha tomonlarga qaraganda bu yerdagi O'rta Osiyo xalqlarida uyushlik jihati ancha pasayib ketdi. Lekin endi hozir mana ular boshqa asosda, ya'ni Turon asosida, turkiy til zabon asosida birlashtirishga harakat qilyapti. O'shunda ham Rossiyaga qarshi nima qilishlik bo'lyapti-da, qasd. O'shani bag'ridan chiqarib olish qasd bo'lyapti. Shunday deb bilaman-da. Nimaga bu shundan qo'rqmayapti deyman Amerika. Bo'pti, mayli shunaqangi birlashib qolsa, baribir musulmon xalq bir-biri bilan birlashgandan keyin agar endi baribir ko'rib ham turibdi, ya'ni islomiy tuyg'ular yo'qolib ketmagan butunlay. Bu xalqlar yana islom tuyg'ulari bilan birlashib, endi yaqinligi yana oshgan sari bordi keldisi, chegaralari yana ham quvvatlanadi. Ya'ni shu darajada o'yrinmi bular? Yani biron birligi qilib qo'yib, masalan, O'rusga qarshi, Xitoyga qarshi foydalanadi-da, keyin ya'ni o'ziga qarshi neytrallashtirib oladi degan shunaqa bir o'yringiz qaydan kelyapti ularga? Tuyg'uda любой tomonga yo'naltirsa bo'ladi-da. Masalan, Amerika mashinasiga bosh bo'lyapti. Masalan, Turkiyani hozir biron birligiga turtyapti. Tek qo'yib beryapti. Bu narsaga hali hech bir negativ anaqa pozitsiya ko'rsatgani yo'q. O'zi shuni planlaridan bittasi. Umumiy olib qaraganda, nimaga deganda bu hech qanaqa bir islomiy yoki boshqa narsadan kelib chiqayotgan narsa emas endi. Nimaga endi o'sha xavfsiramayapti deyman. Qaltisi shu, masalan, hozir shunaqa bo'lib turgan mahalda bulardan unaqa xavf yo'q. Ertaga rostdan bir-biriga yaqinlashsa, birlashsa, sekin hali bir-biri bilan adaptatsiya bo'lib turib, rost mana katta bitta державаga aylanib qoladi agar. O'shaqa Turon degan bo'lsa ham. Unda ideologiyasi yo'q-ku. Endi baribir xalqi musulmonlarda u ideologiya, masalan, qarang, voyatdi, SSR shuncha yil shunaqangi qatag'onlar o'tkazdi, dinidan qaytardi. Lekin o'sha endi siz mendan ham ko'ra yaxshiroq eslasangiz kerak, o'sha 90-yillarda boshi yoki 80-yillarda oxirlarida juda ham qattiq harakat qo'zg'alganda, masalan, hozirgi paytdagidan ko'ra ancha yuqori bo'lganda, ya'ni musulmonlar O'rta Osiyodagi mana 70 yil Sovet qo'lida tarbiya ko'rgan musulmonlar shunaqa bir islomiga talpingan, shunaqa bir shijoat ko'rsatgan, shunaqa bir fidoyi odamlar chiqqan, shunaqangi bir rostdan hamma yo'l titratib yuboradigan darajada, hatto o'sha Amerika ham o'g'risi ham xavotirga tushib tek qo'yib berishdi-da mana ularga. Bilganingcha bularni qatag'on qil, eplab bostirsang bo'ldi deydigan darajagacha bordi. Ya'ni aralashmadi. Qaytanga gaz berib turdi naryoqda. Ya'ni shunaqa xalqda bu xalq. Misol, ertaga yana islomiy tuyg'ulari qo'zg'ab, endi u bitta joyda emas, hammasi qo'shilib turib islomiy, endi bo'lib ham hozirgi aytayotganlarning asosiy islomiy yurtlar. Turkiya ham, Ozarbayjon ham, Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekiston, Turkmaniston islomiy yurtlar. Bo'lib ham hozirgi mahalda ularni bitta ideologiyada ushlab turish deydigan, o'zi ularda ham bir konkret ideologiyasi ishlamayapti. Ikkinchidan, ideologiyani amalga oshiradigan avvaldagi uslublar eskirdi. Hozir mana internet degan narsa bor. Ancha-muncha to'sib qo'ysa ham to'sig'idan o'tib ketib bir-biri bilan yaqinlashyapti. Ya'ni bu xatarli emasmi deyman, qaytanga Amerikaga ham xatarli emasmi? Endi O'risman Xitoyga aniq xatarli. Ular hozirdan xatarli deb qabul qilyapti.
mayli buni millatchilik asosida bir yerga yig'sa ham misol, lekin bu musulmonligi asosida mana bu narsani bunday peredelka qilib musulmonligi bilan ko'tarilib qolsa, yana bitta katta xavf paydo qilib qo'ygan bo'lmaydimi o'zlariga? Endi qarang, menga bitta narsa ko'ringan narsa nima deydigan bo'lsa, nafaqat bitta Turon birligida, umuman butun Afrika, Yevrosiyo kontinenti bo'yicha qilgan qadamlarini Amerika. Rossiya askarlarini Afg'onistonga kirib kelgan paytda o'sha Tolibon mashlaqalarni paydo qilib turib, o'shunga qarshi afg'on xalqini qo'zg'ata oldi-da, ya'ni gruppirovka qildi-da, gruppirovka orqali shu narsani amalga oshirdi. Bu chiqardi, Sovet ittifoqini quvib chiqardi sharmandali holatda. Ya'ni xalqdagi tuyg'udan foydalandi. Lekin uni olib tashlagandan keyin mana shu o'zi tarbiyalab chiqargan SSRga qarshi qo'llab-quvvatlagan moddiy, moliyaviy, harbiy jihatdan qo'llab-quvvatlagan nimasini o'sha taxtda turishini xohlamadi. O'shani olib tashlashga kirishdi. Agarda Shimoliy Afrikadagi davlat to'ntarishlarini qaraydigan bo'lsak ham yoki nimalarga ham qaraydigan bo'lsak, Kavkazdagi bo'lgan ishlarga ham qaraydigan bo'lsak, Rossiyani ta'sirdan chiqarishdi. Nimalarni ko'ramiz desak, o'sha yerdagi o'zini konkurentlari, chunki seysmik o'rnaqasi bo'yicha Fransiya bilan Angliyaga qolgan, ikkalasi mandat qilib turib bo'lishib olgan boyliklarni bu meros bo'lib qolgandi bularga. Endi ularni o'sha yerda boshqarish uchun ular nima qildi desa, o'sha yerda ichidan o'zidan xalqni ichidan solib chiqarib turib, o'shunday mandat sifatida boshqarib kelyapti. Ya'ni xalqni ichidan chiqargan malak ularga bo'ysunyapti. Endi ularni siqib chiqarish uchun nima qildi desa, o'sha xalqni ichidan u ham solib chiqardi. Ya'ni turli xoh jihodiy harakat bo'lsin, xoh sotsialistik, xoh bu vatanparvarlik, millatchilik bo'lsin, nima bo'lgan taqdirda ham o'shlarni o'sha yerdan chiqarib yuborishlik uchun shunaqa turli harakatlar vujudga keltirdi. Oxiri o'zini ichida eng yaroqli deb hisoblaganini taxtga qo'ygandan keyin, ya'ni ingliz parast yoki fransuz parast qo'g'irchoq hokimni yiqitib, shunaqa guruhlarni paydo qilib, qarshilik, opozitsiyani yiqitib, keyin eng loyig'iga o'sha yerda boshqarishga eplab ketishlikka loyiqa bo'ladiganini tanlab turib, o'shani taxtga qo'yib turib, o'shani qo'li bilan endi markazlashtirib oldi-da. Ya'ni boshqa guruhlarni bitta anaqaga markazga bo'ysundirdi. Hozirgi Suriyadagi bo'layotgan ishni ham qaraydigan bo'lsak, xuddi shunaqa. Nima uchun? Qurtni ham o'zi paydo qilgan edi, qurtlarning harakatini. Boshqalarnikini ham, druzlarnikini ham nima qilgan edi. Hammasini o'zi nima qilgani, Ashsharani nimasini ham o'zi nima qilgan edi. Lekin Ashsharani loyiq deb topdi, qolganlarni hammasini markazlashtirib bo'ysundiryapti, mana shu Ashsharani qo'li ostiga. Yo deyapti, qo'lni topshirib, qurolni topshirib turib shunga bo'ysunasan deyapti. Agar bunga ko'nmaydigan bo'lsang, sendan boshqacha gaplashamiz deb o'sha ko'nmaganlarni mana turklarni qanday tormor qilib tashlayapti. Shunaqa ish bo'lyapti-da. Endi mana shu ishlar, ya'ni o'zi loyiq deb topgan bironta sodiq bitta pulni qo'yyapti-da, unga o'sha butun mamlakatni markazlashtirib qo'liga ushatib qo'yyapti-da. Undan keyin nima qilinyapti desa, mana logistika masalalari bilan o'zi qo'ygan marionetka hukumatlarni bir-biri bilan biriktiryapti. Nima uchun mana O'rta Osiyo birikishyapti bir-biri bilan? Karimov davrida bir-birini go'shini yeyardi bular hammasi. Sen o'ydi, sen bu yeddir, bir-biridan chegaralarni bekitib qamayoq. Hozir hamma naqalarni jihatlardan qo'l qo'yib nima qilishyapti-da, bir-biri bilan kelishyapti. Ya'ni
mintaqaviy ittifoqlarni qiyilib turib, u yerlarga har bitta mamlakatga o'zini qo'lini olib kelibdi. Mana Erdo'g'on o'zini qo'li, uni ichidagi barcha kuchlarni bitta markazlashgan holatda bo'ysundiryapti. Suriyani ham shunday qilyapti, Iordaniyani ham shunday qilyapti, Misrni ham shunday qilyapti, Tunisni ham shunday qilyapti. Ya'ni o'zini odamini olib kelgandan keyin markazlashgan holatda unga bo'ysundirishyapti ichkaridagi kuchlarni. Ana undan keyin mintaqaviy jihatdan bularni ichida birontasini lider qilib turib, bitta qandaydir loyiha bilan bir-biri bilan biriktiryapti. Logistika degan narsalarni nima qilyapti? O'zini konkurentlarini chiqarib tashyapti. Konkurent deganda bu yerda Angliya, Fransiya, ya'ni Yevropa ittifoqini, Rossiya, Xitoy degan narsalar chiqaryapti. Polni Amerikaga bo'ysunadigan, Amerikani plani bo'yicha Amerika biriktirgan tarkib bo'yicha ish qilishlik. Bu nimaga olib kelinyapti desa, ana ichkaridagi sarmoyadorlarni ham betga qo'shilishlik bo'ladigan bo'lsa, Amerikani sarmoyadorlarini olib keladigan bo'lsa, ichkaridagi sarmoyadorlar, hukumat vakillari hammasi nima uchun kuchab turadi desa, begona ichlarida birontasi harakat qilishlikda sal oyoq qoyilib turib boshqa tomonga ketadigan bo'lsa, o'zlari bir-birini haligi anaqa ittifoqqa chaqirib, bir-birini agar birontasi tashqariga ketadigan bo'lsa, o'sha taxtni saqlab qolishlikka harakat qilishadi. Ya'ni nima deganimiz, nima uchun mana Sadir Japarov bilan Shavkat Mirziyoyev gaplashyapti? Chunki bu yerda katta loyihalar turibdi. 3 ta yo'nalish bo'yicha anaqaga chiqishlik, qancha investitsiyalar kelishlik. Ularning sarmoyadorlari, ya'ni O'rta Osiyo sarmoyadorlari dunyo anaqasiga chiqishligi, dunyoni nimasi sarmoyadorlar bu yoqqa kelishligi. Ya'ni mana shu narsalarni qiziqtiryapti-da Amerika, lekin o'zlarini qo'li bilan qildirib turib, o'zlarining shu narsani himoya qilishga degan narsani nima qilyapti? Agarda e'tibor beradigan bo'lsak, SSR paytda nima edi desa, oddiy gaz ta'minoti bo'ladimi, svet ta'minoti bo'ladimi, mana O'rta Osiyo mamlakatlarini hammasini bitta kranikka bog'lab qo'ygan edi. Mana shunaqa narsa bor edi. Agarda bilsangiz kerak, esingizda bo'lsa kerak shu narsa. Xuddi shu sistemani, ya'ni betga olib kelyapti-da Amerika. Nima bo'ladi? Nimaga olib keladi desa, mana shu tizim Amerika olib kelayotgan tizim hamma jihatdan bir-birini biriktirishlik degan narsa, iqtisodiy, logistika deyishlik degan narsa, xavfsizlik jihatdan nima desa, mana shu tizimni o'zlarini ichidan saqlash uchun mana shu narsa. Chunki ularga ham daromad qanaqadir olib keladi местный sarmoyadorlarga. Saqlash uchun o'zlarini cho'ntagidan sarf qiladi. Faqat bu yerda Amerika ularga nima siyosiy boshpana bo'ladi, xolos. O'zini qo'li bilan, o'zini cho'ntagidan o'ziga qilib, bu yerdan boylik olish Amerikalik. Bo'lib ham oldin bu ishlarni Yevropa davlatlari bilan, yirik davlatlar bilan bo'lishtirib qilgan bo'lsa, mana Afg'onistonga kirib kelishlikda koalitsiyalarda tuzib turib, bekorga nimaga olmadi-da bu narsani. Kritikaga olmadi-da Tramp. Senlar qo'lingdan nima keladi? Biz bironta joyga kirib keladigan bo'lsak, yonma-yon turisha olmaysan senlar. Hamma ishni biz qilishimiz kerak deb turib, Afg'onistondagi ishga ro'kach qildi. Keyin ulardan javob bo'ldiki, biz qo'shildik-ku, koalitsiya bo'lib, nechta davlat bo'lib kirdik-ku degan bo'lsa ham, ya'ni ulush. O'sha paytda ulush degan narsa bilan kirib kelishdi ular. Kanadani nimasi ham gapirgandek, ya'ni ularga napadeniya qilishlik, Kanadaga napadeniya qilishlik paytda, Grenlandiyaga napadeniya qilishlik paytda bu narsani ko'tarish olmadi ular. Ya'ni qanday qilib bu Amerika o'zingnikini o'zing urasan. Biz nima qilib qo'yibmiz o'sha paytda, ya'ni boshqa joylarga kelgan paytda na inson huquqlari, na insonning hayoti, uni ozodligi, erkinligi, ya'ni o'zlari ishlab chiqargan standartlarga rioya qilmasdan buzilayotgan bo'lsa ham, bu yerdan bizga manfaat kelyapti deb, kerak bo'lsa qo'shilib kirishib bordi deyapti. Ya'ni Iroq urushini gapirdi, Afg'oniston urushini gapirdi. Nima desa, standart o'zlari ishlab chiqargan standartda, ya'ni 200lamachilik qilayotganini konkretni o'zi ham gapirdi.
endi bizga kelganda bunaqa bo'lyapti deb turib, bu xalqaro me'yorlarga zid degan narsalarni gapiryapti. Shuning uchun Amerika bugungi kunda nima qilyapti desa, oldin mana katta yirik davlatlar bilan mana shunday kirib kelgan bo'lsa, endi hozir nima qilyapti desa, Turkiyaga o'xshagan yoki O'rta Osiyo davlatlarining qo'llari bilan mana shunaqa qilyapti. Uni nimasi to'lovi arzonda. To'lovi arzon. Outsourcingning hozirgi. Ya'ni devorni ko'tarishlikda agarda Angliya bilan Fransiya bilan ko'taradigan bo'lsa, Yevropa ittifoqi bilan ko'taradigan bo'lsa, 50 so'mga, 100 so'mga bitadigan ishni Turkiya bilan O'rta Osiyo bilan bitiradigan bo'lsa, devorni ko'tarishlikda 5 so'm bilan bo'ladi-da. Mana Turkiyani, O'rta Osiyoni sarmoyadorlari 5 so'mga tayyorda qilib berishlikka. Tushundingizmi? Shuning uchun bularni shunday chekkaga surib qo'yapti-da, mana o arzon kuch bilan qilyapti. Qora ishlarni kuchlarni qo'liga qilyapti. bo'lib mana shu sistemani saqlashni bularni o'ziga qoldirib beryapti. Hamma ishni o'zlaring qilishasan deyapti. Senlar ko'riyut qilyapsan, sen bu yerda mana shu yerda jandarm bo'lib turasan. Mana shu narsadan sen do'li olasan, lekin o'zi olyapti. Hech qanaqa sarf qilmasdan, e'tibor bersiz. Hech qanaqa sarf qilish yo'q. Yevropa ittifoqini nima qilyapti? Siz Sovet ittifoqidan, ya'ni sotsializm yoyilib ketishligidan oldini olish uchun nima qilyapti? NATOni asosiy moliyalagan, qurollantirgan Amerika bo'ldimi? Endi mana shu narsalardan voz kechyapti. O'zlaring qurollanib, o'zlaring nima qilishkin deyapti? Men senlarga qurol sotaman deyapti. O'zingni xavfsizligini o'zing ta'minla deyapti. Sarmoyadorlarga ham xuddi shunaqa. Shuning uchun agarda vaziyat o'zgaradigan bo'lsa, Amerikani planidan tashqariga chiqib ketadigan bo'lsa, mana bu yerdagi sarmoyadorlar, hukumatlar o'zlari nima qiladi desa, yo'l bermaydi. Hammasi Amerika tomonga yurishlikka nima qiziqtirib oldi-da shu narsani. bo'lib ham oldingiga o'xshab ideologiya narsasini olib kelmayapti. Olib kelish kerak ham yo'q, chunki dunyoda bitta ideologiya qoldi xolos. Oldin endi SSR bo'lgan paytda haligi boyligini olib chiqib ketish uchun maska edi. Nima desa, g'arb tomoni sotsializm kelyapti, sotsializm yomon, kapitalizm yaxshi deb o'sha maska men ozodlik, erkinlik degan shiorlar bilan kirib kelardi. SSR esa bu kapitalizm yomon, ekspluatatsiya, sotsializm deb turib o'sha maska bilan kirib keladi. Lekin SSR ham Amerika ham xalqlarni ekspluatatsiya qilishni xohlardi xolos. Bu buzilib ketgan. Endi hozir kelib turib SSR yo'q bo'lgandan keyin bu maskani ham olib tashladida, deyapti, ochiq gaplashamiz deyapti. Menga mana uni berasan deyapti, shu meniki bo'ladi deyapti, yashaysan deyapti. Shu ko'ringan narsa. Demak, yo'lga so'g'iladi demoqchisiz. Ha. Ular planida endi Alloh plani ham bor. Ha, yo'q, to'g'ri, biz ularni plani degan narsani nima qilamiz? Masalan, o'sha Yevroittifoq qilib ana qilganda ishladi, yana boshqa yerlarda ishladimi? Yana bu yerda ham ishlayapti inshaalloh. Alloh taolo agar islom ummatini qo'yg'atsa, bunaqa narsalar ishlamay qoladi. Faqat ummat to'yg'atish kerak bo'lyapti. Ummatning kuchi ham bor bugungi kunda, puli ham bor, soni ham yetadi, yeri ham bor, boyligi ham bor, ya'ni nimadandir muhtoj bo'lib qoladigan ummat emasda. Ya'ni buni shunday qisib qo'ysak, ya'ni arabasini torta olmaydi deydigan emasda. O'tgan safar gaplashganimizda ham haligi Bilol o'zini kim deb bilardi? Men qulman, o'zi shunaqa palojnida shunaqa bo'lish kerak deb bilardi-da, o'shuning uchun isyoni yo'q edi. Bo'lib ham kelib uni o'ziga da'vat qilinmagan edi. To'g'rimi? Sahobalardan biri kelib o'zini qarindoshlaridan biriga da'vat qilayotgan paytda nima qildi desa, haling jazolash uchun, o'zini jiyanini jazolash uchun, eng sharmandali holatga nima qilish uchun raqam qamchi bilan Bilol unga urdi. Lekin Bilol bu yerda nimani ko'rdi desa, zulm nima ekanligini anglab yetdi-da. Nima bo'ldi desa, butun Makka tomosha qilib turdi hali ikkalasining o'rtasidagi olishuvdi. Bilolni shunaqa qiynoqlarga solishdi. Bilolning qo'lida hech narsasi yo'q. Lekin Bilol g'olib keldi-ku.
dod devordi-yu egasi. Sindira olmadi-yu, ya'ni mana isyonini bosolmadi-da. U ahad degan so'zi bilan isyon qilib turardi-da. Qo'lida o'tmas pichog'i ham yo'q edi, boshqa narsasi ham yo'q edi. Bittasi ahad degan so'zi bilan isyon qilib turardi. Ya'ni o'zini haqqini va adolat va adolatsizlik nima ekanligini tushunib yetgandan keyin mana shu narsa oxiri oqibat isyonga olib kelar ekanda. Endi mana shu islom ummati vakillarida o'sha aytiladigan narsalarning hammasi bormi? Ya'ni boylik jihatidan, quvvat jihatidan, bilagidagi quvvati bo'ladimi, iqtisodiy quvvati bo'ladimi, harbiy quvvati bo'ladimi, aholi soni quvvati bo'ladimi, hammasidan borda. Faqat Bilolga o'xshab anglab yetib olish kerak-da. Ana shunda yengilmaydigan kuchga aylanadi. Amin Alloh taolo ummatni shunaqa sog'lom fikrlaydigan bidollarini ko'paytirsin Alloh taolo. Sekin bari uyg'onar ekanmiz. Alloh nasib qilgan paytda baribir tezlab ketar ekan deyman o'zim. Misol Makka jamiyatidagi holatni hozirgilariga agar o'sha bor voqeligida qiyoslab tasvirlab bersa qo'yay deydi-da, to'g'risi. Bo'lmagan gap, unaqa bo'lmaydi deydi-da. Aslida endi Makka jamiyatidagi Makkani boshqarib turgan odamlar bilan ularga qarshi chiqayotgan odamlarning o'rtasida judayam bir anaqa katta edi-da, raznica katta edi. Ya'ni proporsional emas edi bular bir-biriga. Ya'ni bugungi odamlarni ham, endi o'sha davrdagi odamlarni ham o'lchovlari xuddi shunaqa edi. Bularga mana ular qarshi chiqib bo'lmaydi deydi. Nima qildi? Более быстро. Hop deb qaring, mashina gapiga mash opa ham bekor gapirmaydi deb qo'yaman. Juda xavfli opa o'zi bu. Mashinada bu qaramiz. Makka jamiyatidagi haligi tepadagilarni g'ash kelgani nimaga bo'lgan desa hozir aytib berdingiz. Jammorning voqeasida tek qiziq gapi bordi. Umayya ibn Halafda o Bilol deydi. Malonga qul bilan xo'jayin bir-biriga tegmasligini tushuntirib qo'y deydi, ya'ni. Qamchilab, yaxshilab esini kirgiz. Bu kallashilab ketsinki, qul bilan xo'jayin tegmas, ikkovi ikkita boshqa odam ikkovi. Hech qachon teng bo'lmaydi bu bir-biriga. Ya'ni hech qachon deb kallasiga sig'dira olmagan hech ham. Hatto shu qullar men bildim deb o'tirishda ham kallasiga sig'dira olmagan-da. Ya'ni mana bu narsa bitta odamni uyg'otib yubordi. Nimaga desa, narigi ikkinchi pozitsiyada turibdi-da. Yo'q, qul bilan xo'jayin teng bo'ladi. Bizning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi, qulni xo'jayindan hech qanaqangi afzalligi yo'q, bo'lsa taqvosi bilan bo'ladi. Bo'lmasa hech qanaqa afzalligi yo'q dedi desa, mana odamning miyasini shunday ishlatib yuborayotgan, ko'zini yaraqqa ochkizib qo'yayotgan narsa nahotki meni shunaqa qadrim bor deyapti-da. Rostdan odamni boshqacha qilib tashlaydigan narsa bo'ladi. Alloh taolo insonni yaratayotganda uni fitratida bir qancha narsalarni yaratganda, shulardan biri o'sha instinktlar tabiiy. Uni agar qo'zg'ab qo'yiladigan bo'lsa, ko'rib turibdi, endi u ham ahmoq emas. Agar hozir buni tarafini olsa, undan battar azoblanadi. Xo'jayinining tarafini olib, xo'p deb qamchilab qo'ysa, bir yaxshiroq bir mukofot ham oladi. Ko'zi yetib turibdi bunga. Lekin aytaman, hali ichidagi Alloh yaratib qo'ygan hali tabiat unamas ekanda, sof tabiat bo'lsa, to'g'ri aytibdi-da. Shuni yonda turib kaltay, ononda mukofot olguncha deydigan sof tabiatlar baribir insoniyatda qirilib yo'qolib ketmas ekan, bo'lar ekan, har bir zamonda bo'lar ekan. Shunaqa odamlar uyg'onib ketadi deyman-da. Ko'zlari yaraqqa ochiladi mana shu voqealarni ko'rganda, hodisalarni ko'rganda, o'zini qadri haqida eshitganda, hech ham eshitmagan qadrini bir eshitib, men mana shunaqangi odammanmi? Ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makkada azob kuchaygan mahalda
Ka'bani yonida choponlarini yostiq qilib olib, suyanib tursa, Habbob ibn Arad keladi-da. Yo Rasululloh deydi. Bizni haqqimizga ham bir duo qilmaysizmi deb shunaqa endi ichi to'lib qolgan haligi juda og'ir ahvolda-da. Ozgina tasvirlab beradi, og'ir ahvolini, voqeasini odamlar tushunish kerak-da. Haligi odam o'zi ozod qilingan qul bo'lgan. Yoshligida birov sotib olgan, urushda qo'lga tushib, yosh go'dak mahalla o'sha Umma Ammora degan o'sha bir mushrika ayol olib, undagi iste'dodni ko'rib, sen temirchi bo'lgin deb temirchiga shogird bergan quli. Ertadan kechga ishlaydi, keyin shunaqa bir mashhur, shunaqangi bir usta temirchi bo'lib yetishdi. Lekin xizmat kimga desa, hali xo'jayiniga. Hamma narsani hal qiladigan o'sha xo'jayin. Keyinchalik islomni ko'rib to'g'ri ekan deb qabul qildi, xo'jayiniga yoqmadi-da. Mendan so'ramasdan qabul qilasanmi dedi. Azobladi. Yani azoblashini o'zi aytib beradi-da. Bir kuni o'tirsam deydi, haligi boshqa yana qullari bilan keldi-da, mana uni esini kiritinglar dedi. Nasi do'pposlashdi deydi. Hamma yo'g'im qonga belangan. Keyin haligi bir bo'yraga yotkizib o'rab turib tepkilaganida haligi bo'yrani qamishdan bo'ladi, sinib tanalarimga kirib ketdi deydi. Haligi suvga bo'ktirilgan bo'yra ekan haligi. Keyin uni borib bir gulhayya qilib ustiga ilib qo'yishdi. Endi bu qurigan sari battar haligi qisib tanalariga shunaqa kirdi deydi. Tanamdan oqqan qon pastdagi haligi yonib turgan o'tni o'chirdi oxiri deydi. Shunaqa tanamdan qon oqdi shovullab. Endi mana shu ahvolga kelib qolganda chidolmay qoldi, rostdan qiynalib ketdi, jondan o'tib ketdi o'zi. Rostdan buni voqeasini tasavvur qilib, hech bo'lmasa shuni ozginasini ko'rgan odam biladi-da, ya'ni juda qiynalib ketibdilar. Yo Rasululloh, bizni ham bir haqqimizga duo qiling. Duo qilingdan murod nima desam, bizni haqqimizga ham bir Xudo yordam bergin, shularni ustun qilgin, shularni qo'lini baland qilgin degan narsani Allohdan so'rang deb turib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tagiga bunday aytganda haligi zorlanib kelyapti-da. Ana shu yerdagi payg'ambar alayhissalomning so'zlari bir bugungi odamlarga juda bir g'ayritabiiy tuyuladigan gaplar. Payg'ambar alayhissalom turib, ya'ni mana bu haqiqatni so'ramaysizmi deydigan ahvolini ko'rib turib, shiddatman o'rinlaridan turdi. Lekin hali gapirayotganda baribir chiroyli gap gapirdi, lekin keskin gap gapirdi. Sizlardan avvalgilarni masalanga haqni ko'tarib chiqqani uchun shunday olib borib yarim beligacha ko'mib turib, boshiga arra solib turib, aralab ikkiga bo'lib yuboradi. Xochlarga qo'lidan qoqib qo'yib turib, temir taroqman go'shtlarini tarab olardi. Lekin mana bu ish ularni dinidan suslik qilib, dinidan qaytishiga olib bormagan. Yani bu shunchalik qiyin bo'lsa ham bular o'zini dinida mahkam turgan. Albatta Alloh taolo mana bu dinni oliy qiladi dedi. Hatto deyapti, u Sanodan chiqqan otliq Hazramatgacha hech kimdan qo'rqmaydi. Faqat Allohdan qo'rqadi. Ya'ni uni qo'rqitadigan bir zulm bo'lmaydi. Unga zulm o'tkazadigan, mana senga zulm o'tkazganga o'xshagan zolimlar bo'lmaydi. Ya'ni chiqqandek mingtanga bo'lib hammasi kirib ketgan bo'ladi unda. Hech kimdan qo'rqmaydi. Faqatgina deyapti, qo'yini bo'ri yeb qo'yishdan qo'rqadi xolos. Ya'ni o'sha zolim bo'ri qolar ekan, lekin zolim odam qolmas ekan. Shunaqangi narsani va'dasini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam beryapti-da. Bunday hozirgi tilga olib kelsa, geosiyosat bo'ladi-da bu. Nimaga desa, qayerda gapiryapti bu gapni desa, Ka'bani yon boshlab olib gapiryapti. Bu degani Makka da gapiryapti. Aytayotgan joyi qayer desa, bundan bir 2000 kilometrdan uzoqroq bo'lgan joydagi Sano bilan yana o'sha nariyog'i bir 1000 kilometrga yaqin bo'lgan ikkalasining orasidagi, ya'ni Hazramat bilan o'rtasida bo'ladigan narsani aytyapti. Ya'ni bu Makka da yaxshi bo'lib ketadi, yaqinda zulm yo'qolib ketadi, zo'r bo'lib ketasizlar, sabr qilib turinglar demayapti-da. Mana bu gapi bugungilarga g'alati tuyulishi mumkin-da. Bugungilarga hatto, sen qayoqdagi narsani aytyapsan deydi-da. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha davrda bo'lmasam umrida shu odam bir marta borganmi, yo'qmi hali Sanoga Xudo bilan.
Sanoman Hadramaut o'rtasidagi narsa qanchalikligini endi bugun hozir Google borlar kirib ko'rib olib, ha manaqa yana deyishi mumkin. Yamanda hozir bo'lyapti, u qutblarni o'rtasidagi bo'layotgan narsa. O'sha yerlarni gapiryapti. O'shani aytyapti-da, u qayerda-yu payg'ambar alayhisalom o'sha paytda yashayotgan joy qayerda-da bunday aytganda. Ya'ni mana bu narsani va'dasini berdi. Hech qancha vaqt o'tmasdan mana shu ishlar amalga oshdi. Ko'zi bilan ko'rdi o'sha odamlar shu ishlarni. O'shuning uchun bugungi ummatga deyman, o'shanaqangi katta narsalarni, katta narsalarni Allohning yordami bilan bo'ladigan ishlar deb turib qo'rqmasdan ko'rsata olish kerak ekan deyman-da. Chunki o'shalar ham o'shani 100% tasavvur qila oladigan gaplar bo'lgan emas-da. Misol haligi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Handayda katta bir tosh chiqib qoldi deydi. Odamlar eplolmayotdi, qochib turinglarchi deb turib, haligi katta bozg'onni olib turib, yana bir uradida Konstantinopol fath bo'ldi deydi. Yana bitta uradi, Fors fath bo'ldi deydi. Ya'ni mana bu gaplar o'zimda duxini ko'tarib qo'yadigan gapga o'xshaydi, lekin ozgina vaqt o'tdi-da, ya'ni hech qancha vaqt o'tgan yo'q. Masalan, hijratda 6-7-yillari bo'lsa, shundan 10 yil o'tib, hijratda 18-yilda o'sha Vizantiyani ham mag'lub qilishdi, Forsni ham mag'lub qilishdi. Ya'ni aytayotgan narsalari Allohning yordami kelgan mahalida Alloh taolo o'shanaqangi bir rostdan ishlab ketadigan aqllarni ochib, shunaqangi fidoi insonlarni sabot bilan ozgina quvvatlab qo'ygan mahalda ostin-ustun bo'lib ketar ekan, uni ro'parasida turgan mana bu botil. Shuning uchun ertaga agar Alloh taolo shunaqangi mo'minlarni orasidan sabotli odamlarni yana ham g'ayratlantirib qo'ysa, mana ularni shuncha tuzgan planlari baribir xonavayron bo'lar ekan. Endi bu degani albatta bular plandan g'aflatda qolmaslik kerak. O'sha davrda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shularni planlarini hisobga olib yurardilar. Kimisi kim bilan urushyapti, qaysinisi qanaqa, o'sha Makkada o'tirib o'sha Fors bilan Vizantiyani urush haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytib berardi-da. Qur'on ularga o'sha haqida tilovat qilardi. Ya'ni bu deyotgani Allohning dushmanlari rejalarini xohlagancha qilyapti-yu, lekin Alloh taoloning rejasi baribir ustunroq bo'ladi. Mo'minlar o'zi o'sha rejada narigilardan ustunroq bo'lishlikka buyurilgan ekan. Alloh taolo yuhodiunalloha vallazina amanu deyotganda, ular Allohni mo'minlarni o'rtaga qo'yib turib, shular bilan aldashishga bel bog'laydi deyapti. Lekin o'zlari bilmagan holda o'zlar aldanib qoladi deyapti. Endi Alloh bilan aniq. Allohni aldab bo'lmaydi. Allohni aldayman deb aldanib qoladi. Manonga gap yo'q-da. Bu haqida umuman bahs qilib o'tirish ham kerak emas. Lekin ikkinchi masala, bali bahsliroq masalada, mo'minlar odam buni aldab qo'ysa bo'ladi-yu, munofiq. Nimaga endi buni aldab qo'ya olmay o'zi aldanib qoladi? Desa, bu yerdagi buyruq, ya'ni xabar ma'nosidagi buyruq, o'zi xabar emas, buyruq deyapti Alloh taolo. Munofiqlarga aldanib qolmagin. Seni aldab qo'ymasin. Meng reja tushsa ham o'zi aldansa oxiri borib. Alloh ajringizni ziyoda qilsin. Aka, ancha-muncha o'zi bo'sh vaqtlaringizda bir shunaqa bir siyosatdan islom ummatiga, islom ummatini bir siyosiy tahlil qiladigan, bir siyosiy voqealarga bir musulmonning ko'z qarashi bilan yechim beradigan, shuni tushunayotgan mahalda musulmonning ko'z qarashi bilan tushunadigan shunaqa ummat orasida shunaqa insonlarni tarbiyalashlik kerak. Ya'ni yoshlar orasida qiziqayotganlari ko'p. Lekin qiziqsa ham, misol hech narsa bermasang, u nimaga qiziqadi desa, kofirni berayotgan o'sha oldi qochdi atay chalg'ituvchi siyosatlari, bugungi kunda atayin o'sha siyosatshunoslar paydo qilgan, qasddan chalg'ituvchi o'sha siyosiy voqealarni chalkashtirib aytuvchi shunaqangi o'zini atayin o'sha musulmonlar chalg'itish uchun deyman, shunaqa tayinlagan odamlar bor. Rostdan ham buzib tashlaydi, bir siyosiy tahlil qilaman desa, haligi odamga berayotgan fikrni atayin buzib beradi. Voqe'ni noto'g'ri sifatda beradi. Yo'llab qo'yayotgan tarafi noto'g'ri. Masalan,
demokratiya xonavayron bo'layotgan mahalda nima deyapti desa, demokratiyani mana basharasi ochilib xonavayron bo'ladigan stadiyaga kelib qoldi demayapti haligi siyosatshunoslar. Mana Tramp yaramasda mana demokratiyaga amal qilmayapti deb bitta odamga urib qo'yapti misol. O'zi bu bitta odamni emas, mana sistemani basharasi bugungi bo'layotgan razilliklar. Bu ishni Trampdan avval ham nechtasi qilgan. Bo'lib ham bundan battar qilganlari borda, masalan, rostdan yaqin oradagi mana shu Amerikaning prezidentlari orasida Trampdan battar qilganlari nechtada. Lekin xuddi bugun hali aybdor Trampda, o'zi demokratiya yaxshi narsa, lekin Tramp aybdor deb ko'rsatishmoqchi-da bizga. Mana shu narsalarda deyman-da, yoritib berish kerak-da, yo'q, unaqa emas. Mana ifloslik, demokratiyaning iflosligi. Inson o'ylab topgan tuzum, shu o'ylab topganlarning manfaatiga xizmat qiladi. U boshqa senga xizmat qiladigan tuzum tuzmaydi hech kim. Shuning uchun ham Alloh nozil qilgan hukm insonlarning manfaatiga xizmat qiladigan, insonlarning odam bo'lib yashashiga imkon beradigan tuzum, odamlarning Robbisi nozil qilgan tuzum bo'ladi. Inson o'zi o'ylab topgan tuzum hech qachon insoniyatga yordam bermaydi. Asosini oqartirmaydi u. Oqartirsa, shu o'ylab topganlarning asosini shu dunyoda oqartiradi. Zulmlariga imkoniyat yaratib beradi. Bo'ldi. Ular ham bir najot topmaydi bu tuzumda orqasidan, lekin mana shu dunyoda ozgina qo'liga tegadiganini baxt deb yuribdi-da endi. Chunki agar shularda ham ko'zi ochilib qolsa, mana shular o'zi ham isyon qiladi deyman-da. Chunki tarixda men bitta narsasiga qiziqaman-da. Alloh taoloning bir hikmatlari shunaqaki, biz aqlimiz rosa anaqa qilsak ham yeta olmaymiz-da oxirigacha. Juda ko'p yerda musulmonlarning g'alabasi qanaqa bo'lgan desa, musulmonlar shu oddiy bir kerak bo'lsa shu dushmandan ko'ra kamroq kuch bilan, dushmandan ko'ra kamroq mablag' bilan yo'lga tushgan-u, lekin Alloh ularga haligi fath eshiklarini ochish deganda shunaqa eshiklarni o'zlari hali rejalamagan eshiklarni ochib qo'yganda, katta-katta sarkardalar, hatto ba'zi joyda qirollar yo qirolning oilasidan bittasi boshqalar kelib turib iymon keltirganda, sizlar bizga shunaqa narsani taklif qilyapsizlarmi? Zo'r ekan bu deganda, bunday rostdan. Jon Xudo deb shuni qabul qilib, shular bilan bir safda turib, tezda g'alaba bo'lgan. Ya'ni juda ham ko'p bo'lgan islom tarixida shunga o'xshagan voqea. O'shunga aytaman, bugungi o'sha dunyoda o'sha o'zini ko'rsatayotgan elitasi ham agar rostdan to'g'ri fikrlashni boshlasa, ular ham insonu. Mana ekan najot devoratdi o'zi. Sof bari insoniy fitrat ham bo'ladi. Hammasiga fitrat buzilib bir yo'l aynib qolgan emas endi butun. Uzun tunnel ekanmi? Sarlanib o'tib ketadigan joylar bo'ldi. Qirg'izistonda haligi tunneli uzuni bilasiz, 3 kilometr. Tuyashuv yo'li. Ha, Tuyashuvdagi 3 kilometr. Katta. O'zi ham joyiga borib oshadigan joyda qilgan. Tog'da eng ko'p uchrashibdi. Eng strategik tunnellardan bittasini olgan. Shu yopilsa ikkov taraf tunlik tushdik degan taraf ikkiga bo'linib qoladi. Qirg'izistonmi? O'shida bitta hozir nariga yana bitta yo'l narigi tarafdan qilyapti, o'sha logistika tarafidan ancha parallel yana bitta yo'l ochilyapti. Nima qilinganda narigi tarafdan, ko'l tarafdan u ham endi o'shaqa tog' oshadi. Tog' oshib o'sha Jallovod tarafdan Toshkent tepasidan to'g'ri tushadigan yo'l qilishyapti. Undan narigi To'ragar deb qo'yamiz. Shunaqa bir Jallovodda bir joyi bor, ya'ni Jallovod oblasida. O'shandan shuga kirmasdan to'g'ri ya'ni ko'l tarafga o'tib ketadigan yo'l qilyapti. O'sha yo'llar bo'lsa zapasnoy bir yo'l bo'lib qoladi, lekin hozir ba'zida kattaroq qor yog'ib qo'yganda ikkala taraf uzilib qoladi. O'tolmaydigan joyga yeb qo'yganda.
o'shaqa koridorlar juda muhim koridorlarda misol. Bitta chetda to'xtatib qo'ysam, yo to'xtab qoladi bu yoqda. Hamma o'zini bir mahallalar, to'polonlar bo'lgan mahallada ash tunnellarga yaniga tosh to'kib qo'yganda, bo'ldi deganda tosh to'kib qo'ysa, bo'ldi degan bitta katta davlatda ikkiga bo'lib qo'yar ekan. To'rt mashina tosh to'kib qo'ysa bo'ldi ekan. Asha Tramp ham asha Tramp koridori deb turib Zangezur yo'lagini oldi. O'shandan Rossiyani naqa Kavkazdagi naqasini shunday bo'g'ib olib qo'ydi-da. Bo'ldi. Uni qo'liga o'tishi bilan nima bo'ldi desa, moment bilan O'rta Osiyo mamlakatlari shuni uchib bordi-da Vashingtonga. Tamom. Shohonshoh deb tayi borib haligi oyoq tayin nima qilishlikka, yalashlikka tushishdi-da ular keyin. O'sha nozik joyda shunday qoldi-da. Usmoniy xilofat ham qaysi joylarda ushladi desa, o'sha Qizil dengizda ushladi. Bunaqani Bosforda ushladi, Konstantinopolda olish nima uchun desa, o'sha nozik nuqtalarida u. O naqani Marokashga borib turib, nimani olishligi, Ispaniya bilan o'rtasidagi naqani olishligi. Nima desa, strategik nuqta edi. 3 ta kontinentni shundan naqasini ushlashlikda qilisharmidi shu narsani desa. Birinchi o'sha Gibraltardan o'tganda o'zi Jabalut Tariq deb Tariq ibn Ziyod kemalarni yoqib o'tgan degan o'sha hozir Gibraltarga o'tgan birinchi. O'sha o'tib keyin nariyog'iga o'zi deyarli hamma katta o'tish nuqtalari musulmonlarning qo'lida edi xilofat davrida. Masalan, shu Gibraltar bo'g'ozi deyarli pol narigi taraf bilan aloqani qo'yadigan bu Afrikani butun narigi Atlantik tarafini hammasini kaliti o'sha edi. Bu yoqdagi Chanaqqala bilan, yani Dardanellar bilan Bosfor, bu tarafdan butun hozirgi Rossiya, Kavkaz, Qashqarga chiqadigan yo'li hammasi o'sha edi. Bu yoqda Suvash kanali, naryoqda Malakka bo'g'ozi. Keyin Hindistonda o'z tarafdagi Bengalskiy zaliv tarafda ham o'sha yerdagi pulchovoy joylar esa dunyoda 80% o'tadigan yo'llarni egallab qo'ygan ekan deyman-da, xalifalikni qo'lida bo'lgan. Musulmonlarning qo'lida bo'lib, ostdan ham quvvati juda baland bo'lgan. Inshaalloh sekin-sekin bitta strategik falan qaytaramiz davlatimiz tiklasa. Asha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham xuddi o'shunday degan manonga iymon keltirishgan butun nimalar jizya to'lab yashaydi desa, shuni kallalariga tegiza olmaganda shu narsani. To'g'rimi? Quraysh saytlari. Haligi bittani qaytadi. Kimda? Utba ibn Robiya. Shu Utbada sal yorqinroq fikrlagan odam ekan deyman, Payg'ambar alayhisalom yoniga jo'natdi deydi. Qarindoshligi bo'ladi, u ham Abdul Mannofdan tarqagan endi, ular ham Umaviylar. Umaviylarda shu paytda kattasi shu bo'lgan. Utba kelib turib, "O jiyan, manaqa deyapti bu xalqing, ularni endi bunaqa yomon ahvolga solib qo'yma, bo'lib qo'yapsan" deb turib, o'zicha yaxshi bir odam bo'lib yo'l ko'rsatganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytib bo'ldingmi deydi. Unda eshit deb turib Fussilat surasini o'qib beradi. Endi rostdan o'sha yerda suradagi narsa miyasini qoqib qo'liga berib qo'yadi uni. Tushunadi-da o'sha. To'xtanglar deydi borib o'zalik. Dorundavdagi borib, to'xtanglar endi shu odamni tek qo'yinglar. Agar bu aytayotgan gap bo'lib ketsa, qara. Butun arablarni hammasini tiz cho'ktiradi. Mana o sharafdan senlar ham sharaflanasan. Yani senlarda bir yigiting borib, butun arab hammasini tiz cho'ktirib o'zi aytgan yo'l yurgizadi. Endi mabodo yo'q desang, o'sha butun arabga qarshi chiqsa, shular o'ltirib yuborsa, senlar ham qutulasan mana. Ammo u hammasini tiz cho'ktiradigan o'xshatib deydi. O'shana qilsa, o'shinga sen ham sherik olasan. Qo'yinglar shuni tegmaylik deydi. Ya'ni rostdan aytaman o'zim, ba'zi bir mushriklar tan olgan, tushungan. Lekin haligi baribir insonda hali ungamaydigan joyi bor ekanda, hali shaytonga hay berib qo'yadigan joyi.
hali Bani Omir ibn Sa'saga borganda aytadi-da, endi Bani Omir o'sha mahaldagi endi havozirlar orasidagi eng ko'zga ko'ringan qabilada, juda ham quvvatli qabila bo'lgan. Payg'ambar alayhissalomning gapini eshitib turib, mana bu yigitning gapini eshitdinglarmi dedi. Agar shu yigitni hozir men yonimga olib mana shuni aytganini qilsak, arablarni deydi, chaynab tashlayman hammasini deydi. Ya'ni ko'zi yetadi, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'tarayotgan narsani, g'oyani juda ham katta narsaligi, bu qanaqadir bir mahalliy narsa, bu haligi regionalniy, lokalniy narsa emas, bu globalniy narsa deb turib o'sha paytda o'sha xulosa qiladi, chaynab tashlayman hammasini deydi. Nima bo'ladi deydi. Bo'pti, seni aytganingni qilib yoningda tursak, Alloh seni g'olib qilsa, sen o'tgandan keyin bizga qoladimi desa, yo'q deydi Payg'ambar alayhisalom. Bu Allohniki, bu amr. Bu ish Allohniki, hokimiyat Allohniki. Alloh o'zi xohlagan joyga qo'yadi, ya'ni Allohning hokimiyatini boshqaradigan odamning qo'liga o'tadi. Desa, haligini afsalasi bir olib, endi biz hamma yo'lda tikib seni orqangda tursak-ku, keyin bizga tegmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Deb nafs uchun, ya'ni qilayotgan ishning buyukligini bildi, g'oyani kattaligini bildi. Lekin bu g'oyani shunaqangi Robbis tarafdorligiga iymon keltirmadi-da. Iymon keltirsa, sharafda o'shlar olib ketardi. Rostdan narigilar ham tushunganda, hali 6 ta ansoriy kelganda eshitishi bilan siraz tepadida ularga. Ha desa, to'xta deydi, bu hali yahudiylar aytayotgan odam mana bu deydi. Bu yahudiylar qo'rqitib yurgan bularni. Ertaga payg'ambar chiqsa, Alloh uni g'olib qiladi, biz senlarda hammani qilishni o'tkazamiz kerak bo'lsa deb qo'rqitayotgan odamda. Ular topib oldi o'sha odamni. Bo'ldi deyapti-da, mana shu odamni mahkam ushlaylik. Gaplarini eshitib, xuddi o'sha odam, xuddi o'sha yahudiylar kutib yurgan odam mana shu odam bo'ladi. Bu odamning orqasida tursa Alloh g'olib qiladi. Haqiqatda Alloh g'olib qildi, o'shalarga nasib qilgan ekan, qolganlarga nasib qilmadi endi. Katta o'shanaqa qabilalar bor edi. Shu Banu Hanifaga borganda, bo'ldi deydi, yordam beramiz. Lekin deydi, mana Fors bilan o'rtada kelishuvimiz bor. Forsga kuchimiz yetmaydi, kelishuvni buzib bunga qarshi chiqaman desa, bo'lmasa ham qarang, hali hech narsa yo'q, davlat yo'q, tiklangan yo'q, unaqa birlashgan, unaqa quvvat yo'q, lekin narigilar shunga aqli yetyapti. Ertaga mana Fors imperiyasi bilan ro'para bo'lamiz ekan. Bunga ham qarshi kurashaman deyapti bu odam. Biz uni qila olmaymiz desa, payg'ambar alayhisalom qabul qilmayapti. Yo'q. Men talab qilayotgan narsa shu Allohga suyanib, kimni ro'paranga olib bo'lsa ham meni orqamda turish deyapti-da. Arablarda o'sha mahalla ancha johilida, hech narsa bilmardi deydi, lekin mana aytayotgan gaplari bugungi bizni ancha-muncha to'nkalarni kallasi yetmayotgan geosiyosiy voqelikni gapiryapti. Endi Banu Hanifani yoki Banu Omir ibn Sa'sani yoki yana boshqa mana aytayotgan odamlarda bor-ku. Geosiyosiy fikrlayapti-da. Ertaga demak, hozir bu odamning orqasida tursa, ertaga Fors imperiyasi bilan to'qnashishimizga to'g'ri keladi. Buni oldindan voqeasini bilyapti haligi. Haqiqatda shunaqa bo'ldi aytganda. Demak, mana ular ancha yaxshi geosiyosiy fikrlagan ekan deyman-da, o'sha Makkadagi mushriklar o'sha davrdagi. Yoki atrofdagi o'sha qabilalardagi mushriklar. Hozirgilar ham biladi. Ya'ni hozir aytyapsiz, ko'zi yetmagan deyapsiz. Haligi Fors bilan kurashish deganda haligi yo'g'ay o'zi qabila bo'lib yotibdi haligi. Yo'g'ay deb boryapti-ku. Hozir mana nima uchun ularning yoniga O'rta Osiyo mamlakatlarining prezidentlarini yoniga olib keltirib, bu loyihani tashlaydigan bo'lsangiz, bu loyihani bilmaydimi? Biladi. Ko'zi yetmayapti. Bu haqiqatdan ham bor-ku, iymon va ixlos kerak ekanda bu narsaga. Iymon va ixlos bo'ladigan bo'lsa, keyin ishonadi bu narsalarga. Ishonib bu narsalarni amal qiladi. Qo'lida butun dunyo boyliklari bo'lsa-da, lekin iymon ixlos bo'lmaydigan bo'lsa, baribir mag'lub bo'ladi. Asha o'zi vahiylik kelishligini bunday qaraydigan bo'lsak ham, nimaga tayyor edi-ku, davlatlar qurilgan edi. Fors imperiyasi turuvdi, bu yoqda Rum imperiyasi turuvdi. Ana shu yerdan payg'ambarni chiqarmadi. Ya'ni o'sha yerda yoki hukumatning ichidan chiqarmadi. Tayyor joyda endi, tayyor. Shu bitta
aytaylik o'sha davlat to'ntarishsa bo'ldi deng. bo'ldi-da. Shunday davlat to'ntarishchisi hamma yo'q borda o'sha armiya. Butun dunyoni egallab tashlaydigan armiya tayyor turibdi. Hamma yo'q qurilgan. Ana naqa. Lekin o'shani qilmayapti. Alloh qayerdan qilyapti? 0 joydan qildiryapti-da. Kim bu narsani qilyapti desa, hatto yozishni ham, o'qishni ham bilmaydigan odam qilib boshlayapti-da. O'shunga kelyapti. Otasi ham yo'q, onasi ham yo'q. Hech qanaqa bir boyligi ham yo'q. Yagona o'g'ilning o'zi ham birorta aktiviti ham yo'q. Ha. Ya'ni bunday haligi mana agar bilagimda kuchim bo'lganda, agar moncha pulim bo'lganda, agar manoyimiz bo'lganda deyishadi-ku. Hozir mana biz solishishga manaqa narsalarni qilishlikka bizni qudratimiz yetmaydi. Deydi-ku haligi, yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tug'ilgan paytda nimasi bor edi? Hech narsasi yo'q. O'sha 40 ga kirib payg'ambar bo'lgan mahalda ham Allohga bo'lgan ishonchdan boshqa o'zi hech qanaqa bir narsasi tayyorgarlik yo'q. yo'q edi. Hech narsasi yo'q. Shunchaki yo'q ediki, hatto yozishni, o'qishni ham bilmasdi. To'g'rimi? Endi shunday odam bitta mabda'iy davlatni quryapti-da. Qisqa muddat ichida quryapti. Orqasidan bu qanaqa davlat bo'lyapti? Mana u Forsdan Rumni yiqitadigan davlatdir. Hech qanaqa bahona yo'q ekanda bu. Asha ko'rsatib qo'yilgan chizig'i bo'yicha yurgan o'zi shu narsa amalga oshib ketishligini ko'rsatadi. Ya'ni qo'lingda hech narsang bo'lmasdan turib, mana shu narsa chizig'ma-chiziq, qadamma-qadam yuradigan bo'lsak, mana shu narsaga erishasan degan tayyor shablon turibdi. O'sha shablondan yur bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Mana hozir GPSga qarab ketyapmiz-ku. Qanday ko'rsatsa, o'shunday ketishimiz kerak-da, yurish kerak bo'ldi. Yetib borasan o'sha joyga. Ana sop shekilda ya. GPSga qaramay yurganda aka u ham. Ovatida boshlash qarsizlar. Ya Alloh taolo GPSimizni adashtirmasin o'zi. O'zi bergan GPSni adashtirmasin. Shu odam rostdan ham hayron ekanda, mana shu bitta oddiy GPSga qarab ketaveradi-da, indamasdan deng. Lekin Alloh taolo nozil qilgan, rasuliga aytib hayotda uni yana ijro qilib amalda ko'rsatib ham bergan, ya'ni ishonchli, o'zlarini tilima aytganda praktikadan o'tgan yo'l. Mana shu narsani ro'para qilgan mahalda o'ylanib o'tirsa, ba'zida o'ylanaman-da u. Ishonmayapti, ishonsa Haqiqatda. ishonsa indamasdan erchiradida ishonsa. Nimaga desa, Allohning rasuli yomon yo'lga boshlamaydi. Ishonch o'shanaqa darajaga yetsa keyin rostdan ham ish qiladigan darajaga chiqar ekanda. Muso alayhissalomni ham Alloh taoloning bitta vahiysi bilan butun xalqqa yetalab chiqqanda, sen xalqingni olib chiq, men Firavundan senga najot beraman degan Allohning bitta va'dasi bor bo'ldi. Lekin u zotni va'dasi qanaqa bo'lishini, uni ustidan chiqishini biladi Muso alayhissalom. Lekin haligi qavm bilmaydi. O'shanchun ham haligi dengizni bo'yiga borganda hammasi dotvoy qilib qoladi. Oldiga yursaydik cho'kib bo'lamiz, kutib tursak ham Firavun butun askariman kelyapti demaydi. Qirpichoq qilib tashlaydi. O'ldik bo'ldi, tamom bo'ldi hamma yo'q deydi. Senga ham ergashamizmi? Hamma yo'q rasvo bo'ldi, tamom deydi, tugadi. Deganda Muso alayhissalom kalla, yo'q senlar aytganda emas deyapti. Inna ma'iya robbi sayahdin. Albatta Robbim men bilan birga. U menga yo'l ko'rsatadi. Ya'ni o'zimga qarasa yo'l yo'q o'zi, ko'rinmayapti. Lekin ko'rinmaydigan joydan ham yo'lni ko'rsatadigan Robbim bor, ko'rsatadi. Deganini ko'rsatib qo'ydi. Shu dengiz ichidan yo'l qilib olib chiqib qo'ydi haligilardan. Ya'ni olib chiqib qo'ysa ham mayli, orqadagilar hammasini g'arq ham qildirib yo'qotib, orqani ham tekizlab, orqada ham xavf yo'q, oldida ham xavf yo'q. Ishlarda ham biron bir tayyorgarligi bormidi desa, hech qanday bir tayyorgarligi yo'q. Haligi
o'sha Firavun va uni askarlari bilan solish uchun bir shug'ullangan yigitlarni tarbiyalashdimi ular desa yo'q edi. Bola va hammasi qochib ketyapti ular. Qochib ketyapti-da, pobeg qilyapti. Mamlakatdan pobeg qilib qochib ketishyapti. O'shanaqa o'sha holatda nima qilyapti desa, hech qanday bir quroli ham yo'q, boshqa narsasi ham yo'q. Muso alayhissalom qanaqa odam, qanaqa deydigan bo'lsa, haligi siz hozir maytda bitta politsiyskiyni urib o'ldirib qo'ying-da. Keyin butun politsiya sizni axtarib yursin, kimligingizni aniq bilish bo'lishdi. Keyin lekin sizga boshqa yoqdan buyruq kelyapti-da, sen boryapti, bor, ana bosh vazirni yoki prezidentni yoki shu anaqani nimasiga kirib borib o'shani da'vat qilgin desa, o'zi politsiyskilar hammasi axtarib yurdi. Yani bilasizki, agar militsiyaga bitta fuqaro qo'l ko'tarib qo'ygan bo'lsa, to'kib tashlashadi. To'g'rimi? Tembol o'ldirib qo'ygan bo'lsa. Endi Alloh aytayapti, bor deyapti, o'shunga deyapti, borib da'vat qil desa, Muso alayhissalom haligi duo qilyapti, duo qilgan joyi ham qiziqda, haligi joyda menga haligi g'oyibdan qandaydir kuchlar ber, farishtalar bilan qo'llab-quvvatlagin, haligi 5000 ta askar ber, 1000 ta haligi tish tirnog'igacha qurollangan qanaqadir nimalarni ber demayapti-da. Tilimdagi duduqlikni olib qo'ygin deyapti, u ukamni deyapti, o'sha menga u chiroyliroq, yaxshiroq gapiradi, shuni menga yordamchi qilgin deyapti. Boshqa hech narsa so'ragan yo'q. Bir bo'lib ham kirib boryapti-da, ya'ni o'sha qarorgohga kirib boryapti-da Firavnning yoniga. Bo'lmasa uni hali ubiystvo bilan uni nima qilib yurishdi, axtarib yurishdi, tutgan joyida o'ldirib yuboradi. Lekin sen kirib borgin deyapti, qarorgohiga kirib borgin deyapti. Kirib boryapti endi. Hozirlarga xavf so'zni borib gapir deydigan bo'lsa, aqllariga sig'dirmaydi bu narsalarni. Lekin Qur'ondagi kelgan payg'ambarlarni boshidan o'tgan narsalarnidek ustida fikrlab turib to'xta deb qaraydigan bo'lsa, umuman haligi hech kim aqliga sig'maydigan narsalar bo'lganligini ko'rsa bo'ladi. Ya'ni aniq bu yerda Allohning yordami turgan ekanligini, Alloh o'zining himoyasi ostiga olib turganligini ko'rsa bo'ladi. Endi qaysidir bitta joyga to'xtasak, asrda o'qib olsak, joy topaylik. Lidl bor ekan-ku, Lidl yoniga kirib turiblar. Bu yoqda masjidlar ham serob, ha? Bu tarafga вообще. Направляйтесь на север. masjidlarni ko'rish kerak. Bilmaydi, o'qiroq olar. Bor, ajanamoz olding-a? Janoz yo'q, sashxo'p. Ana bo'lmasa. Ana rutini qanday o'chiramiz endi? Ha, shunday o'chirib qo'yasiz, bo'ldi. Mayli, Allohga omonatlar. Biz efirda zeriktirmay biz bilan birga eshitib yurganlar hamma birodarlarga Alloh taolo Ramazonni muborak qilsin. Bugun safarda edik, menimcha kechqurun suhbat qila olmasak kerak. Alloh nasib qilsa safardan qaytganimizdan keyin davom etkazamiz nasib qilsa. Allohga omonatsizlar, duo qilib turinglar haqimizga.